off. Bu kim mi ki? Pas mı pas kalamadınız mı? UL ile çıkış gerek. De UL li. Otken sefer orga tutum ki. Uşan ile çıkış koysayız. O su düşerdi. Ya ki SSS ya motudik. Otken sefer. Ya ki şunu özge display blok yaz koş gerek. Ana şimdi yok yok. Display block. Display block yaz koşu iskele gidiyor şu anda. Aleyküm selam. Kere. Oturuyor. Mana dast tepada. Hazır şunda bize de online okuyduğum okuyucu neyem koşu var ilik. Şimdi de bunu görüyoruz ben tekşiremiz. Tek mikrofon işle attı. Zoom. Tek aktif konferansı.
Bunu tushundingizmi? Qanaqa qilish kerakligini. Kim mana silkalarni, rasmlarni ketma-ket emas, tegma-tek turishini xolasa, men o'tgan darsda o'rgatdim yoki bitta div degan tegimiz bor, o'shani ichiga tiqamiz deydim. Yoki mana mashi nimani o'ziga CSS orqali murojaat qilib display blok deb yozamiz. Ya'ni bu matnli emas, blokli elementga aylanadi. Abdulaziz eshitilyaptimi mana? Alo. Eshitilyapmanmi? Ha, endi ovozingiz keldi, aka. Ha, bo'ldi, siz ham ovozingiz eshitilyapti, toz. Qop, qop. Xo'p. Siz uyga vazifani tashlamadingiz? Abdulaziz? Ha, ha, jo'natdim, Sanjar aka. Shunda ovozingiz balandroq qo'yiling. Xo'p, keyingi saytga o'tamiz. O'zingiz videongiz qo'ymadingiz? Men video qo'ydim. Hozir siz gruppaga tashlamadingiz? Ha, ha, gruppaga tashladim mana. Sizkini ham qaraymiz-da, kamchiligi bo'lsa ketaman. Kamchiligi bor. Hozir gruppa. Kimmi kiydi? Bu Osmanlı kimasi. Yarım saatçe bo'ldi yo, 1 saatçe bo'ldi tashlangan. Ha, bo'ldi, zagruzka bo'ldi. Aka, mana buni tekshirib turamiz. Bu kimniki? Google suka. Bu prosta yozuv. İkinci sahifede hiç nime yok. Nege? Koyamadım. Ama sana ben yakın kok koyup üstü. Böyle video koyulu attı. YouTube'dan hem video var. Ve üçlü attı.
Ben bunu mu? Ha. Bana rengi bak ki sarık. Şimdiden CSS işlevatken rengi bak. Ha. Utta şey. Ha. Hazır Otta prosta nokta virgüllerini yaxshilab o'z o'rinda qo'yib nima qilish kerak edi. Bo'lmasa qolgan kodlaringiz ishlamaydi. Misol uchun 10 ta qator kod yozsangiz, 4-chisida nokta virgul oxirida qo'yilmasa, qolganlari ishlamay qolishi mumkin. Uyog'iga kompyuter pastiga o'qimay qoladi. O'sha hali gapi tugamagan deydi-da, o'shaning uchun o'qimay qolishi mumkin. Xo'p, bu yaxshi, normal. Endi file. Tak. No. Abdulaziz sizniki mashi bo'lsa kerak. Ha? Ha, shu. Aha, shu. Tak, yaxshi. Shuni o'zini videoni qo'yib qo'yibsizlar, yaxshi. Google karta qani? Google karta men olib qo'yibman-da. Keyin men bu back image deb darsda video qo'ydingiz-ku. O'shanda back image'ni qo'ya olmadim. Keyin men bu video pastdagi video turibdi-ku, aytmandim-ku. O'shani ham o'rtaga ola olmadim. O'rtaga olish uchun nima qildingiz o'zi? Xullas, asha chiqmay qoldi-da. Bunga qanaqa qilib o'rtaga qo'yamiz buni? Klass beramiz. Margin. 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 Display block. Margin nima turdi deb yozishimiz kerak-ku, qiymati. 0. Tak. Pas. Aha, buni ham blok qilib yozishim kerak endi. Avto. Ha, bu matnli tekdi, buni ham blok qilishingiz kerak. Display blok. Ana. O'rtaga turdi. Aha. Men bu press here degan joyi yozuvlarni ham katta qila olmadim. Men bu yozuvni buni o'tgan darsda adashmasam o'rgatdim. Prosta font, ya'ni shrift, size deymiz, ya'ni razmeri. Shrift size. 20 piksel. Mana kattalashdi. İyi, ben bu o'sha press here bosgandan keyin back degan yozuv bor edi. O'shani topa olmadim harakat. O'zi image chiqib turardi-yu, shu chiqmadi. Back degan yozuvni siz silkani mana bu press here deb qo'yibsiz-ku yana. Aha. Başı silkanı press here o'rniga back deb yozish kerak edi yoki shuni ichiga image tagini ochish kerak edi. Image. Tag qilib. Image. SRC rasmgacha bo'lgan yo'l yoziladi. Mana shu yerda xullas rasmgacha bo'lgan yo'lni yozishingiz kerak. Keyin rasm ko'rinadi, rasmga bossanglar orqaga qaytadi. Shunaqa qilish kerak edi. Xo'p. Men maps o'chirib qo'yibman-da. Men chiqardim men mapsni. Endi yana bitta dars ko'ramiz, keyin darsimizdan boshlaymiz. Buni buni ko'rdik. Bo'ldi bo'lmasa uje. Qolganlarini men o'zi mash hafta davomida tekshirib yuboruvdim. Kamchiliklarni yozuvdim gruppaga. Bo'lmasa bugun 3-chi darsimizdan boshlaymiz. 3-chi darsimizni kim? Sizlarga ham tashlayman, tushkoringda portofon qo'yaman. Tashladingizmi? Tushmadi hali. Tashladim, siz aytdingiz-ku, ikkinchi sahifaga yuborgandingiz, keyin yana qaytarib tashlayman bo'ldi. Telegramda ismingiz nima? Bu yerda hamma o'zining ismini yozmaganda. BSH qo'yma. BSH. Aha. Hop. Masha?
Orqa fon qo'yish uchun nima qilardi? Biladiganlar bormi? Mana badi, badiga background berganlar. Siz qanaqa qo'ymoqchi bo'ldingiz orqa fon? O'shanga qo'ydim. Chiqmadi garchi rasmdi. Qanaqa chiqmadi? Dot qilib yozdingizmi? Mana mana shu URL ichiga tochka-tochka qildimda, bo'lib qo'ydim. Chiqmayapti keyin rasmdi. Tochka-tochka bo'lib qo'ydingiz, hozir men sizni bo'lmasa noq qilamiz edi. Tak, style ochamiz. Mana badi. Mana badi. URL deymiz. Chunki tak. Style image переименовать. Salchun, mana mana shu rasmni qo'yamiz. Bulut. Tak, endi ko'ramiz. Buni o'chib turamiz deb orqadan ochamiz. Bizda no repeat keyin center keyin cover deganmiz, lekin bari bo'lmadi. Bo'lmasa men arxivdan shunda chiqarib turaman deb faylingizni. Mana bu ichki stolga. Va shu orqali qaraymiz hozir. Aside. Tak. Style body. Mana nima deydi? Mana narsa ko'rdingizmi? Men tekshirib ko'rilichi, endi balkim ochar. Tak, mana ochmadi. Sababi yana qayerdadir nimadir bor, mana bu yerda. Mana shuni hardingda, second textda sarmanda sar bo'lmayapti, oq bo'lmayapti. Agar rangi boshqacha bo'lsa, bu hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q, chunki yozayotganimda ham masalan color red qilsangiz, red o'zini chiqib keladi. Ammo naqa to'g'richa chiqmayapti? Yo'q, red deb yozasiz, o'zi chiqib keladi, yozayotganingizda. Bu chiqmayapti. Xo'p, siz shunda Telegramga nima qo'yaring, ответит qilib belgilab qo'ying. Shunda guruhda qaysi siz ishingiz, uni ham hozir ochib, bitta analiz qilamiz, yaxshilab tushunishingiz uchun. Xo'p. Buni men bo'lmasa images boqamanda. No repeat center cover. Mana turdi. Faqat rasm kichkina, shuning uchun xira bo'lib ketdi. Shunaqa. Mana shu yerda yaxshilab yaxshilab e'tibor berishingiz kerak. Mana bunaqa 7 ta ashibka deyapti. Qizil ko'rsatgan. Mana kimdan qarasanglar, mana bu yerda ham qizil. O'shanga e'tibor beringlar. Agar bu yerda nimadir qizil bo'lsa, demak nimadir noto'g'ri ketyapti. U kod yozayotgan jarayoningizda qizil bo'lishi mumkin. Nu, yozib bo'lgandan keyin o'sha tekshirishga o'tasizlar-ku, o'sha payt qizil bo'lmasligi kerak. Buni misol uchun mana to'g'rilaymiz. 4 ta bo'ldi. Mana bu bitta nuqta vergul qo'yamiz, qolmadi. Lekin buni misol uchun qanaqadir klass yozsanglar, nomini qizil bo'lib turishi mumkin. Faqa yozib tugatmaguningizgacha. Mana yozdim, uje saru bo'lib qoldi. Saru bu ничего страшного. Saru просто ogohlantiryapti. Mana bu yerda klassing pustoy, ichiga hech qanaqa stil yozilmagan deyapti. Misol uchun aytaman. Color deyman, qiymatini yozmadim, menda qizil deyapti. Chunki meni stilim oxirgacha tugallanmagan. Tugat deyapti. Oxirgacha yozib tugatgan deyapti stilni.
Shuning uchun men aytaman. Doq qilaman, bo'ldi. Menda qizil bo'lmaydi. Agar men shuni yozib bo'lganimdan keyin ham qanaqadir qizil bo'lib tursa, mana yozib bo'ldim deylik, qizildi, mana mana shunaqa turibdi. Mana to'rburchak qizil rang chiqmayapti ham. Demak, nimadir noto'g'ri. Yaxshilab qidirish kerak o'sha qatordan. Qizil mana bunaqa valnisti bo'lib turibdimi? O'shani atrofidan qidirish kerak o'sha qatordan. Mana nuqta ber, ikkita nuqtani qo'ydim, bo'ldi. Hammasi chutki. Mana shu narsalarga e'tibor beringlar, nuqta vergul qolmasin. Iloji boricha stilni boshida qo'lda yozmasdan podskaskalardan foydalanishga harakat qilinglar. Misol uchun, men yozmoqchiman font size 20 piksel demoqchiman. Shriftini kattalashtirmoqchiman. Men font deyman, mana bu yerda chiqdi size. Tanlayman, menga ikkita nuqta bilan nuqta vergulni o'zi qo'yib beradi. Shunda men esimdan chiqib qolmaydi nuqta vergul qo'yish. U har doim menga o'zi qo'yib beradi. Avtomatikki o'zi qo'yib beradi. O'shanda men prosta 20 piksel deyman va shriftimni razmeri ozgina kattalashadi. Buni lekin ko'rsatgan bo'lishim kerak. Nu qarayman, agar ko'rsatmagan bo'lsam, mayli, mana hozir ko'rsatyapman, bilib olishingiz kerak. Font size bu shriftni katta bosh harfdan emas, o'zini turgan holatini kattalashtiradi. Razmerini kattalashtiradi. Ko'pchilik anu bilan adashtiradi. Text transform uppercase bilan adashtiradi. Text transform uppercase har bitta harfni so'zni oxiridami, o'rtasida keladimi, bosh harfga aylantiradi. Bu bosh harfga aylantirmaydi, shunchaki hajmini kattalashtiradi xolos. Shunaqa. Xo'p. Bo'lmasa, darsimizdan boshlaymiz. Bugungi o'tadigan darsimiz ozgina sizlarni adashtiradigan dars, lekin nimadir noto'g'ri ketgan shu yerda ham. Mana bu yerda nima qizil bo'lsa, u yaxshi emas. Tak. Second deb ikkinchi klassni bermoqchi bo'lganmisizlar? Bu kimniki edi? Bu sizniki edi hali ham. Background tushmadi. Bu yerga ikkinchi klassni bermoqchi bo'lganmisiz? Nimaga second deb yozgansiz? P Tak, bu yerda ham P dotdi. Mana to'rtta chiqdi xato. Bo'ldi. Nima deysiz? Manda ham o'sha xato bor ekan, ko'rsatib turibdi, aytdingiz-ku, qizil nechta xatoligini ko'rsatib qo'yadi. Aha. Biroq ko'rib turibman, o'zimda ham chiqdi, to'rtta ikkita bitta bor ekan. Qaraylar-da, iloji boricha xatoingizni to'g'irlashga harakat qilinglar, chunki dasturlash o'zini hurmat qiladigan dasturlovchi o'zini xatosini topa oladi. Endi boshida men sizlarga yordam beraman, kanishni 1-2 oy qarab xatoingizni qarab beraman, lekin iloji boricha xatolarni o'zingizlar ham qidirishga harakat qilinglar va men qanaqa xato topayotganimga e'tibor beringlar-da, eslab qolinglar. Bu o'zingizlarga katta plus bo'ladi. Bo'lmasa, darsimizni sutiki boshlaymiz. Bugungi darsimizda biz noqib turib Flexbox degan narsalarni o'tamiz. Sizlar ochinglar o'zingizlarni. Ismlinglar bor papka ochgansizlar-ku, to'g'rimi? O'shani tak, Sanjar 000 va 3-chi, 4-chi dars. Ichiga har doimgidek papkani ochib, papkaga shonchani o'ng tomonini bosib, открыть с помощью код. Открыть с помощью код deyman. Va menga o'sha papkamni VS Code ochib beradi buni. O'tgan dars o'rgatuvdim. Mana ikonkalarni ham nima vazifa bajarishini o'tgan dars o'rgatuvdim. Biz birinchi bo'lib fayl ochamiz. Nomi index kengaytmasi HTML bo'ladi. Keyin nima qilamiz? Shift 1 ni bosamiz. Undo belgisi. Enter bizga bazaviy razmetga chiqadi. Xo'p, endi bu yerga qaytamiz deb mana bu yerni bosamiz, bami belgilanadi keyin mana bu. Papkamiz belgilanmoqda. I yana bitta papka ochish deymiz. Ikkinchi ikonkani bosamiz deb. Style degan papka ochamiz. Bu oddiy papka. Sizlarda ikonka bo'lishi mumkin, har xil bo'lishi mumkin bu yerdagi mana bunaqa tek ochilib yopiladigan uchburchak emas, sizlarda HTML degan ikonka bo'lishi mumkin. Bu hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q, prosta
Temu başka çarasıyla temas. Ne yaptı? Papka açıldı. Şunu belgeleyim ben de. İçinden file açamam. Birinci ikonkan basamam şimdi. Bu file aç. Namını style deyim ben. File de. Fakat yine file de. Kenge etmesi böyle de. Papkele de nokta kanakadır kenge etme bu miydi? File de böyle de. Nokta CSS diyen ki kenge etme açamam. Şimdi CSS bilen nimani bir-biriga bog'laylik. Kim bog'lashni bilmasa, etinglar, yana boshqatdan ko'rsataman. O'tgan darsda qilganimiz ekranimizdan. Yo'q, o'tgan dars emas mana. O'tgan darsda ismlaringizni yozib papka ochgansizlar, to'g'rimi? Tak, mana mani pap. Kimdan qilibdi, ko'rsataman. Mana Sanjar, men ismimni yozib papka ochganman. Ichiga kiraman. Bo'tda endi gruppalar bor, sizlar buni e'tibor bermaysizlar de. Sanjar degan papkaning ichida 1-chi, 2-chi dars, 3-chi, 4-chi dars. Bugun 3-chi, 4-chi darslarni o'tyapmiz. Shuning uchun 3-chi, 4-chi darsda papka ochdim. Bu o'zingizga qulay bo'lishi uchun. Keyinchalik buni olib fleshkaga tashlaysizmi yoki mundoq qilib arxiv qilib olasizmi? Arxiv qilib olasizmi? O'zingizlar bilan olib ketishingiz mumkin. Uyga. Keyinchalik darsni nima qilgansizlar, qanaqa qilgansizlar ko'rish uchun. O'sha 3-chi, 4-chi dars ichiga kirdim-da, papkani ichiga kirib, sichqonchoq tomonini bosib, открыть с помощью код dedim. Mana bu kontekst menyu deyiladi. Kontekst menyuni ichida mana shunaqa ikonka bo'ladi. O'shani bosdim, menga uni ochib beradi. Keyin u yozishni boshladi. Pastdagi o'tadigan ana qilish kerak. Style bilan indeksni bir-biriga bog'lab qo'yish kerak. Taqdir iplari bilan. Style'ga stil yozsanglar, indeksdagi taglarni stilini o'zgartirish uchun. Bilamiz. Podskaskalardan foydalaninglar. O'zingizlar yozmanglar. Paka boshiga podskaskalardan foydalanib turinglar. Bu juda ham yaxshi yordamchi. Podskastga chaqirish uchun o'sha joyiga bosib, control bilan probelni bosasizlar. Mana JavaScriptdan mashina ichidami? JavaScriptdan o'tamiz. Shu yerda, ha. U ham kengaytmasi sal o'zgaradi, qarabsizki JavaScript faylga aylanadi. Ama style'lar HTML'ga qanday qo'llanish kerak edi? Nima deysiz? Index styles as nima sanaladi? As script qo'yib yo'q, yomon yozdi. Mana bumi? O'sha HTML, asl HTML'ga indeksga qo'llanish. Mana men buni yozdim-da. Head tagini ichiga mana oxirgi 3-chi meta tagdan keyin bitta bo'shchoq qoldirib, link deb yozib, u link ochiladi. href atributiga biz keyin yo'l ko'rsatdik. Control probelni bosdim-da, style papkani tanladim, ichida style css faylini tanladim. Shu bo'ldi, ulandi. Bo'ldi, ochdinglarmi? Mana bu style CSS da bitta bo'lsa, o'zi beriladi.
Style CSS ki, ben otken ders kurstuydum. Style CSS ki, bize onda koymuyoruz. Yani Style CSS içi de HTML tagler bu miydi? Ben ne kadar bazı bir azmiyet ki bu miydi bir anı? Kurstuydu. Yüge vazife geldiğinizde siz diyor mu? Bir dakika yazma geldiniz ki işini mi? Bir dakika fakat yine bana ben bu nümelegi taglerge bağlanıp stil veririz. Xolos. Xo'p, bu mesela ben yozaman, sizlar yozishingizni hojat yo'q. Men sizlarga bugungi darsni, mana shu birinchi darsimiz edi, yaxshilab tushuntiraman. Ikkinchi darsimiz edi, uje mana 4-chi darsimiz edi, ya'ni keyin birga qilamiz. Bundoq qilaman-da, men bitta div ochaman. Div nimaligini hamma biladi, to'g'rimi? O'rgatdim. Div degan tek. Mana oddiy blok. Ya'ni bitta korobka. Hajmi yo'q. Blokli eniga bo'lgan hacmi bu blokli bo'ladi, bo'yiga bo'lgan hacmi bu 0 bo'ladi. Ya'ni o'tgan darsda mashina Telegramni o'zini qanaqa qilib bezuv qilib qo'ysa bo'ladi. Tak, uvidamleniya. Tashilik. Az. Hop, bu bunda qaraydigan bo'lsak, hech nima yo'q. Mana panelimizdan ochib ko'radigan bo'lsak, mana bizani div. Mana enaga bo'lgan hajmi, ya'ni mana ekranimizdan oq joyini, bu oq joyi nima edi? Bu body edi, to'g'rimi? Şu badiyimizni boshidan oxirigacha egallab turibdi chapdan o'ngga. Bo'yi 0. Bo'yi yo'q buni. Agar ichiga nima dur deb yozadigan bo'lsam. Tak. Mana endi bo'yi paydo bo'lib qoldi. Demak, bo'yiga bu ichidagi elementga qarab o'zini bo'y oladi o'ziga. Ya'ni bizda mana bu aslida yozuvimizga qarab bu bo'yayapti. Agar font size deb biz shriftimizni kattalashtirsak, bu ham kattalashadi. 23 bo'ldi uje. Ko'ryapsizlar. Shunaqa. Tak. Shunaqa div ochaman, unga klass beraman. Yozayotganda iloji boricha klass berishga harakat qilinglar va CSSdan klass orqali ulanishga harakat qilinglar. Men oddiy bitta container degan klass beraman. Container degan nimaligini hamma bilsa kerak, u xuddi bir qutiga o'xshagan narsa va buni ichiga men tak. Bog' qilaman-da. Inner degan ochaman. Masalan inner emas. Ama öyle indir böyle kalsın. Koşke koyu birazcık mı? Bu emir. Bu bana bamba biz ana VS Code'umuz ana prosto plugin'i ben sizlere etudum kod kendars. Bana ki ustanovliğini bölüş gereği kore narsa açıladı de borga tutun plugin ile ustanovka kılışı. O şana bitti bir kabiliyeti de bu yazı batırmıyorsa emir digen kenge ekme rastış plugin turist emir digen. Buni misol uchun men qanaqadir div, qanaqadir tag ochmoqchiman va unga qanaqadir klass bermoqchiman. Misol uchun h1 degan tag ochmoqchiman-da, unga main title degan klass bermoqchiman. Men nima qilaman? h1 deyman, to'g'rimi? Keyin bitta uchburchakni bu yoqqa o'tkazib, bitta bo'shliq qoldirib, klass deb yozaman, to'g'rimi? Keyin main chiziqcha title deyman. E'tibor beringlar, men main title'ı ben bunu okuyup yazganım yok. Orada çizgiçe bu. Bu bitti söz bulup durdu. Bana maşına kadar bir yazamadı, doğru mu? Buna kıskarttırma varyantı var. Prost'a h1 deyim ha. Kigin nokta koyayım ha. Kigin main title deyim ha. Kençerli şundan faydalanalımız. Tag'ı namını yazdım. Nokta koydum. Demek ben class dedim ucu. Ve main title'da olma. Yani. Endi
podskastkani chaqirish uchun control pravelni bosaman. Mana bunaqa kalit chiqadi-da. Shuni bossam, mana menga natija bir xil bo'ladi. Bu tezroq yozish. Uyda trenirovka qilib ko'rasizlar buni ham. Qanaqa tag ochma? P tagini ochib, text deb yozsam, menga P tag ochiladi, klassi text bo'lib qoladi. Mana qanaqa yoziladi. Agar div ochmoqchi bo'lsam, faqatgina divga men prosto nuqta deyishim mumkin. No div nuqta inner desam, mana bunaqa ochiladi-ku. Faqatgina divga kelganda men ja to'liq yozib o'tirishim hojati yo'q-da. Prosto nuqta inner desam, menga div ochiladi. Divdan tashqari boshqa taglarga obязательно tag nomini yozib nuqta klassilarni yozsanglar, o'shanaqa tag ochiladi, shunaqa klass bilan, inner degan klass bilan ochiladi. Lekin divga kelganda, divga prosto biz nuqta inner desek, shuni o'zi kifoya. Mana ochdim. Endi men buni 4 tagiga ko'paytirmoqchiman. Control Shift D ni bosaman. Mana kursorni shu qatorga qo'ydim. Kursorim qaysi qatorda bo'lsa, o'sha qator ko'payadi. Control Shift D. Bu yana qaytaraman, agar mana bu yerda pluginlar o'rnatilgan bo'lsa, shunaqa ishlaydi. Xo'p. Endi log qilamiz deb, bu yerga yulduzcha margin 0, padding 0 deyman. Qisqartirib yozaman, prosta m 0 plus p 0. Menga margin 0, padding 0 chiqadi. Va box sizing border box deyman. Endi tak, men konteynerimga hajm bermoqchiman. Hozir konteynerim, mana mana konteynerim 4 ta innerni o'rab turibdi, to'g'rimi? Va shu konteynerim ekranni boshdan oxirigacha cho'zilib turibdi, ichidagiga o'xshab. Men aytaman konteynerga, konteynerga aytaman max width 1200 piksel deyman. Bu nima degani? Bu degani konteynerimni maksimal darajadagi eniga bo'lgan hajmi 1200 bo'ladi degani. Undan kichkini bo'la oladi, lekin undan katta bo'la olmaydi. Va width 100% deyman. Bu width 100% o'zini radityini, ya'ni mana bu ota-ona divi bodyni polni egallamoqchi bo'ladi, lekin max width to'sqinlik qiladi. 1200 dan katta bo'la olmaysan deydi. Natijada sizlar ko'rishingiz uchun men bitta border beraman-da. 5 piksel solid red deylik. Xo'p, hajm bermaymiz. Eniga, bo'yiga 900 deylik. Mana nima bo'ladi? Chap tomonga opishib turibdi. Buni o'rtaga qo'yish uchun nima qilaman? Topa to'g'ri. Margin. Qandoq qilib yozsa ham bo'ladi. M0 chizuvchi bu ikkinchi qiymatni berishingizga imkoniyat degan. Mana. O'rtaga turdi. 0 emas, mana shu. 20 piksel deydi, tepaga yopishib turmasin. Tepa pastdan 20 piksel bo'sh joy bor. Xo'p, mana paydo bo'ldi o'zida. Konteyner. Endi tekshiramiz. Ekranimiz 1200 dan katta. Kichraytiryapman. Konteyner ham kichrayapti. Bu degani o'zini nimasini, mana mana ekranni 100% olyapti. Bodyni 100% olyapti. A body blockli tag. Blockli tag ekranni butunlay egallaydi, to'g'rimi? Ekranga qarab katta kichkina bo'ladi. Bize agar Mahmud'da uçurup duramayın de prosto width 1200 piksel deyip koyganımızda de köpçeli etedin. Nemege prosto width 1200 deyip koyması mümkünmez, ona kakımıyımız o sonra roku bitti de onu kod yazamız deydi. Onda işler söz gelmiydi, doğru. 1200 deyip durur hadi. Lekin container
Uşu çıray mıydı? Bana, bana kadar arası payda olaydı. Kırası lan? Bunu da okusam sile gelişle korunur. Bana. Birmikizden küçüğüne bölme yaptı. O böldü, 1200 mende attı, böldü, turptu. Şunu da alı geçe. Şu an için bize anlaka'da bir ozağımız. Maksimal kottalıyı etibar veriyle min vits demeyen bende. Max vits de olma. Kup okuçili, şunu da deşerdi. Kupçili min vits de bir oz boyadı. Max vits de olma, maksimal hacim 1200 bölsün, ondan kotta bölmesin de olma. İyi, vits 100% de olma. Şimdi bize de o zıbır 1200 böledi. Ondan katta bala mıydı? Lekin ekranımızda 1200'den kişkenleşse vits 100% işliydi de ekranını yani body'ni 100%'ini egellep durur adamı. Eğer de 1000 koyulsa için? 1000? Kalara var için. Bir ağam? Farkı yok. 1000 böledi. 1000 pikselden katta bala mıydı? Az yine kişireye de bana. Xuddi shunda ochib turadi. Hech qanaqa mana bu chapdan o'ngga bunaqa scroll paydo bo'lmayapti. Bu bilmasa scroll deyiladi bunaqa narsani. Chapdan o'ng tomonga paydo bo'lmayapti. Agar saytingizda mana shu chapdan o'ngga bunaqa scroll paydo bo'lib qolsa, bu nimadir noto'g'ri ketdi degani. Chunki sayt hech qaysi sayt chapdan o'ng tomonga scroll it qilmaydi. Har doim tepadan pastga. Instagramda ham hamma ko'rgan bo'lsa, faqat tepadan pastga bomboq qilib o'tkazasizlar. O'shanaqa. Endi men buni o'z joyiga qaytaraman-da. Solid. Endi buni ichiga men 4 ta inner degan div ochganman, to'g'rimi? Mana shu 4 talasiga ham bittada murojaat qilaman. Xuddi shunaqa bularga prosta vits deyman 300 deylik va buni ham 300 deymiz. Ya'ni bitta kvadrat hosil bo'ldi. To'g'rimi? Endi bular ko'rinishi uchun border beraman 2 piksel. 2 piksel solid bular blue bo'la qolsin. Yaxshi ko'rinishi uchun. Mana bizda tak, mana 1600 bo'lib tursin hozircha. Kattaroq bo'lsin. Mana bizni chiqib ketdi. Bitta nimamiz, bitta to'rburchak inner degan divimiz chiqib ketib qoldi, to'g'rimi? Nimaga bunoqa turdi bu ustun shaklida? Bilmayman. To'g'ri, bundoq ko'radigan bo'lsak, har bitta divimizani o'ng tomoqni sariqda belgilangan. Sariqda bizda margin ko'rsatardi, sariqda. Bunday qilib konteynerga qaratsak, mana tepa past sariqda ko'rsatdi, boyagi 20 piksel. Tepada. Pastda ham xuddi shunaqa. Tak, hozir. Mana pastdagi 20 piksel margin. Ya'ni margin, men o'tgan darsda ko'rsatganimdek, margin sariqda belgilanadi. Bu yerda ham sariqda ko'rsatdi. Ya'ni men hajmim kichkina bo'lgani bilan mana chap tomonim, bu xuddi chap tomon bo'ladi. Mana shu chap tomonim hali ham meniki deb margin bilan turibdi. Margin bo'lib turibdi. Hech kimni turg'izmayapti u yoqqa. Bo'sh joy bo'lsin deyapti. Bizda shunaqa stil bor. Uni biz shu mana shu innerlarni o'rab turgan divga beramiz. U o'zini ichidagi elementlarni xuddi matnliga o'xshatib qo'yadi, lekin matnli bo'lmaydi u. Hali ham blokli bo'ladi. Bizda birato'la perevodchikni ochib qo'ya olaman sizlar yaxshiroq tushunishingiz uchun. Kimdoq qilib ingliski deymiz. Flex egiluvchanlik. Egiluvchan, eziluvchan, ya'ni anu rezinka. Biz yozamiz. Konteynerga display flex deymiz. Esilidi bo'lsa, display block degan nima bor, stil bor edi. Uni bizga mana mana innerlarga berardi. Lekin innerlarning o'zida hozirdoq qarasak, o'zida display block bor mana. O'ng tomon burchakda. Display block.
Lekin bizi konteynerge, yani ulanı orap durgen divge, otona divge, display flex de berdik ve ula mannaqa ahvaliga keladi. Har biri şu konteynerni ichida egiluvchan bo'ladi. Ya'ni blokli divdan xuddi bir matnli divga aylanadi, lekin buni mundoq ko'radigan bo'lsak, bu hali ham blokli div. Hali ham blokli. Lekin как бы qanaqa tushuntirib, pseudo blok bo'ldi. Pseudo matn. Xo'p. Mana bizda flex shunaqa ahvol keltirar ekan. Xuddi bizga ota-onasiga etib bolalarni boshqaryapmiz. Xo'p. Endi bizga display flex yozgandan keyin bizga bir nechta, tak mana buni yopib tursak ham bo'ladi. Bizga bir nechta stillar ochiladi, yozishga imkoniyat ochiladi. Bu bizga hozir mana mana konteynerga display flex deb yozdik. O'shanda bizda konteynerda endi ko'zga ko'rinmaydi, lekin kompyuter uchun mashe konteynerni ichida display flex yozilgan div ichida setka paydo bo'ladi. Setka. Ikkita o'qli setka. Tak. Doq qilaman-da. Birinchi o'q. To есть mana doq qilaman-da. Mana ikkita o'q. Mana mana bu birinchi o'q. Bu x o'qi deyiladi. Ma'nosi tepadan pastga bu y o'qiydi. Tak, hozir nima qilaman-da? Tak, shundoq turib mana qanaqa. İkkita o'q paydo bo'ldi. X va Y. X o'qi chapdan o'ngga qarab uchadi. Y o'qi tepadan pastga qarab uchadi. Shunaqa holatda setka paydo bo'ladi. Bizda manba elementlarimiz Y o'qi bo'yicha boshida turibdi, ya'ni o'q otilgan joyda turibdi. Ya'ni bu boshi deyiladi. Bizi ulanı ok atılgan joydan oxiriga qo'yishimiz mümkün. Yani mana bu 4 ta divimizni chap tomonga yopishib turmaydi, o'ng tomonga yopishib turadi. X o'qi bo'yicha oxiriga qo'yishimiz mümkün. Yana xuddi shunaqa ulanı ota-ona diviga yozamiz. Justify content degan stil bor va flex end. Natijada mana nima bo'ladi? Joyi o'zgardi bularni. Mana shunaqa qilib bizni manipulirovat qilsak bo'ladi. Ya'ni manipulirovat deganda bizni har bitta divni o'ziga yozmayapmiz-da, uni o'rab turgan ota-onasiga yozyapmiz va ular o'z navbatida o'zining ichidagi elementlarni bizga aytgandagi o'rnini o'zgartiryapti. Noramizga o'ynatamiz xullas. Endi davom etamiz. Xuddi shunaqa o'rtaga qo'yishimiz mumkin. Ya'ni 4 tasi o'rtada turadi. Flex end vasti nima bo'ladi? Flex center. To'g'ri topdingiz, faqat prosta flex bo'ladi. Plus prosta center. Flex shart emas. Mana o'rtaga turadi. Ya'ni har bitta element o'zini boshlanish nuqtasi o'rtadan boshlanadi. Agar biz flex start desek o'q otilgan joydan boshlanadi. Shunaqa. Keyin bizda yana bitta chudesni nima bor? Stil bor. Bu
space misol uchun around bor. Mana nima bo'ladi? Har bir element o'zini atrofidan teng joy oladi. Ya'ni misol uchun uslovni men endi bilmayman, hozir bu yerda necha piksel? Misol uchun 50 piksel deylik mashina. Devorgacha 50 piksel. Ya'ni bitta to'rburchi, bitta inner divimiz o'zini o'ng tomonidan 50 piksel oldi-da va chap tomonidan 50 piksel oladi. Space around mana shunaqa joylashtiradi. Ikkinchi divimiz o'z navbatida o'zini o'ng tomonidan 50 piksel oladi. Mana 50 piksel endi 50 piksel deb o'ylayverasizlar teng deb. Va chap tomonidan 50 piksel oladi. Hammasi shunaqa qilib o'zini atrofidan joy oladi. Mana har bittasi o'zini atrofidan teng ravishda joy oldi. Divimizda o'ng tomonidan 50, chap tomonidan 50. Bu ham o'ng tomonidan 50, chap tomonidan 50 qilib o'yapti. Agar biz space between desek, mana nima bo'ladi? Birinchi elementimiz chap tomonga, ya'ni o'q boshlangan tomonga yopishib turadi. Oxirgi elementimiz o'q tugagan, o'q borib tegan joyga yopishib turadi tomonga. Va o'rtadagi divlar orasida o'zligi joyi bo'lishib oladi. Teng ravishda bo'lishib oladi mana. Orasi ochiq. Ya'ni devor hisoblanmaydi-da, boya devorni ham hisoblayotdi. Endi har biri birinchisi boshlang'ich tomonga yopishadi, ikkinchisi oxiriga yopishadi. O'rtadagini prosta orasini teng ravishda ochib turib oladi. Space evenly degani bor. Bu bizda har bitta div orasi teng ravishda ochiladi. Ya'ni har bitta div o'zini chap tomon, o'ng tomonidan joy olmaydi-da. Prosta mana prosta devordan divgacha bo'lgan masofa, misol uchun hozir 100 piksel deylik va bu divdan ikkinchi divgacha bo'lgan masofa 100 piksel. Mana shunaqa teng ravishda ochiladi orasi. Ya'ni devordan ham 100 piksel ochiladi. Shunaqa. Bularni tarjimasini kim bilmasa, space around degani bu atrofida degani, ya'ni atrofida ikkita chetdan ham 50 piksel 50 pikseldan oladi. Space between degani bo'sh joy, uni orasida degan. Atrofida emas, o'sha orasida. Va uni orasi ochiladi. Space evenly har ravishda degani, ya'ni har biriga teng joy ochiladi. Buni keyinchalik o'rganib ketamiz, agar hozir adashib qolsangiz. Tushunmayotgan bo'lsangiz endi, eslab qolish qiyin bo'lsa. Mana biz x o'qi bo'yicha nimalarni o'zgartiryapmiz, to'g'rimi? X o'qi bo'yicha xullas joylashishini o'zgartirdik. Bizda y o'qi bo'yicha ham xuddi shunaqa o'rnini o'zgartirsak bo'ladi. Ya'ni biz faqatgina hozir chap bilan o'ngga qimirlatdik. Lekin hammasi tepaga yopishib turibdi, to'g'rimi? Nima yozmasak ham. Bizda align items degan stil bor. Unda mana mana shunaqa qiymatlari bor. Flex end, flex start, center. Center bu mana nima qiladi? Centerga qo'yadi. Mana shunaqa centerga qo'yadi. Flex end bizda oxiriga qo'yadi. Y o'qi bo'yicha. Faqatgina bir qatorni qo'yibotdi. Bitta qator-ku bu. Mana. Shuni qo'yibotdi. I flex start bor. Mana nima qiladi? Keyin stretch degan qiymati bor. Bu tak, line items stretch. Bu prosta shunda tepada turadi. O'zi aslida hozir bir xilgi momentlar bo'ladi. Stretch bo'lganda har bitta div pastga cho'zilib qoladi. Tepa bilan pastga cho'zilib qoladi, xuddi stretchga o'xshab.
stresh malgan hamma biladi-yu. Supermarketda sabzavotlar, bir xilgi narsalar, mevalar stresh deb bo'ladi, qulpnaylar. Shunaqa cho'zib qo'yish mumkin. Bizda align items y o'qi bo'yicha o'zgartiradi, değil mi? Y o'qi bo'yicha yana bitta stil bor. Align content degan stil. Uni hozir emas, sal hozir keyinroq ketaman. Tak. Flex start bo'lib tursin. Bu flex start bo'ladi. Mana qanaqa turibdi. Agar men bu har biri 300 pikseldan, to'g'rimi? Bizning konteynerimiz 1600 piksel. Nechta sig'adi shuning ichiga? 4 ta sig'adi. 4 ta sig'adi, to'g'ri. Lekin uje undan ko'pi, uje ko'p bo'ladi, to'g'rimi? Masalan, 7 ta qilsam uje chiqib ketadi u yoqqa, boyiga holatga o'xshab. Lekin biz bundoq qilaylik boshqatdan. Nuqta inner ko'paytiruv oldi qilamiz. Xo'p. Men innerga font size 50 ma. Mana nima bo'ladi? Raqam berdim, shriftini kattalashtirdim, lekin e'tibor beringlar. 6 ta dedim. 6 ta ham sig'ayapti. Agar men yana bittigi ko'paytirsam 7 ta bo'lsa, u ham sig'ayapti. Nimaga? Kichkinalashyapti. A men bu yerda width 300 piksel deganman-ku. U 300 piksel bo'lib turishi shart edi. Lekin bize onu ota-onasiga display flex deganmiz. A flex tarjimasi nima edi? Egiluvchan edi. Ya'ni o'zini ichidagi elementlarni egiluvchan qilyapti. Siqib qo'yapti. Bundoq ko'radigan bo'lsak, har bitta divimizni height 300 bo'lib turibdi-da, balandligi 300. Lekin width, ya'ni eniga bo'lgan hajmi 227 ga qisqarib qoldi. 300 emas u. Çünkü bize dakika display flex diye yazganmiz. Bir qator qilib turg'izdi. I amallab sig'dirdi. Xuddi ertalabki avtobusga o'xshadi. Shunaqa amallab sig'ishadi ertalabki avtobusniga. O'shanaqa bo'ldi. Display flex yozib olishgandi u yoqda ham. Shuning uchun sig'ib ketdi odamlar. Xo'p. Endi biz aytishimiz mumkin shu yoqqa. Eniga bo'lgan hajmi shundoq qolsin va sig'gani bir qatorda tursin-da, a sig'may qolgani ikkinchi qatorga tushsin deb yozishimiz mumkin. Yana xuddi shunaqa ota-ona divga yozamiz, konteynerga, ularni o'rab turganga. Flex wrap degan stil bor. Uni qiymati prosta wrap bo'ladi. Flex wrap, qiymati ham wrap. Natijada 5 ta sig'di. 5 ta sig'arkan. 5 ta sig'di-da, qolgani 6-chi va 7-chisi pastga tushib ketdi. Sig'magani uje pastga tushib ketyapti, ikkinchi qatorga o'tyapti. Mana shunaqa stil bor. Flex wrap. Tak. Endi y o'qi bo'yicha bittasi mana birinchi qatorimiz, bu qatorku. Birinchi qator tepaga yopishib tursin, ikkinchi qator pastga yopishib tursin demoqchi bo'lsam, nima yozaman? X o'qi bo'yicha ham shunaqa qiluvdik. Birinchi qator o'qni boshiga yopishib turadi. Oxirgi bo'lib turgan elementni o'qni oxiriga yopishib turadi-da, orasidagini tengma-teng joy oladi deb. End deb yozamiz. Yo'q. Space between deb yozildim. Ya'ni bo'sh joy orasida. Y o'qi bo'yicha nima o'zgartiryapti? Mana y o'qi bo'yicha. Mana tepadan pastga. Align items degan stil yozildim. Men align items deyman. Space between sam
Hazır Y oku boyunca özgârış kere, lakin özgâr miydi? Lakin bu noksan, prosta center'da bir olsan özgâr adı. Center iri vıtsa kıldı. Lakin bana orası açı. Yapışıp kalmadı de, ikkalası yapışıp kalıp center götürmedi. Biz şunun için content digenlerse var. Content. Align content. Bu, eğer Y oku boyunca tepeden paski kevotken de Katar bitteden kop bosa Align content kopra işliydi. Bize de bana ne mi böyledi Align content'te? Align items'te center diyordum. Orası açıldı de. Lekin center yeri bir çakıldı. Ne orası açıldı? Ha, bana Align content'te bir yazdım. Bana Align content center. Bu kelesini yan cips kılıp yapıştırıp ortaya kop koydu. Eğer bana space between isem bana ne mi böyle? Tipe peski yapışıp böyle. Eğer bana space around isem bana ne mi böyle? Şaka. Şimdi bunu uçurttu ama bana ne mi bıktırttı? Flex wrap pastga tushirib yuboradi, to'g'rimi? Sig'gani qolib, qolgani pastga tushyapti. Flex wrap reverse desam, bu teskari degani. Tak. Teskari. Ya'ni nima qiladi? Tak. Mana nima qiladi? O'qni o'zgartirib qo'ydi. Y oku tepeden paske karab uçadı. Şimdi Y oku tepeden paske nasıldı? Pastan tepeye karab uçadı. Bana ne oldu? Özgartırıp koydu. Flex wrap reverse. Şimdi bana 1, 2, 3, 4, 5 ile pastı. 6, 7 tepede. Eğer prosta reverse bo'lsa mana mana qilib bo'ladi. O'rni o'zgaradi. Tak. Endi yana bitta stil bor edi. Tak, mana buni bitta kamaytirib turamiz edi. Hammalarni olib tashlaymiz. Flex direction rezinovi direktoriya bu yo'l direktoriya degani direction degani ya'ni yo'l degani yo'nalish uni tarjimasini ko'radigan bo'lsak yo'nalish xo'p man column deyman column qiymati bu ustun shaklida degani ustun mana endi bizda qator emasdi ustun bo'lib qoladi. E'tibor beringlar, chiqib ketmayapti endi. Boya chiqib ketyapti, blokli element bo'lib turganda. Endi flexli element deb ular chiqib ketmayapti, rezinovi shaklida. Endi height kamayib ketgan. Boya height 300 bo'lib turdi-ku, ikkinchi qiymat mana. Endi bu 148 bo'lib qoldi. Birinchisi turibdi, width. Height kamayib ketdi, ustun shaklida bo'lib qoldi. Bu o'qlarni o'zgartiradi. Ya'ni boya x bilan y o'qi chapdan o'ngga, tepadan pastga edi-ku. Endi bular bunaqa emasdi. Mana endi bu y o'qi bo'ldi mana. Bu x o'qi bo'lib qoldi. Tak. Endi biz x o'qi bo'yicha joyni o'zgartirmoqchi bo'lsak, nima yozuvdik? Justify content deyuvdik, to'g'rimi? Chapdan o'ngga qimirlatish uchun justify content yozuvdik.
justify content deymiz edi. Center deymiz. Çaptan 10'ge kıbırlatma yaptı endi justify content. Çaptan 10'ge kıbırlatış için endi. Align items deyişim gerek. Bana. Çaptan 10'ge endi align items. Oddi hal etti. Justify content edi. Lekin flex direction column deb yozgandan keyin bizda mana bu o'qlar o'zgarib justify content chapdan o'ngga emasdi, align items chapdan o'ngga bo'ladi. A tepadan pastga justify content bo'lib qoladi. Hozirgi joyda umuman adashib ketishingiz mumkin, bu chiqsa yo'q. Buni o'z holiga qaytarish uchun misol uchun row deyishim mumkin. O'q shaklida. Endi ko'rayotgan bo'lsangiz, align items tepadan pastga qimillatyapti. Mana bu align items. Tepadan pastga. O'rtaga qo'yib qo'ydi. Ha, yozishim mumkin row. Nima bo'ladi deb o'ylaysizlar? Mana row reverse deb yozdim. Nima bo'ladi mana shu? Ha? Qanaqa sonlarni ketma-ketligi qanaqa bo'ladi? Chapdan o'ngga? Aptan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğru. Hazır bu align items ketib qoldi. Bunoq qilamiz edi. Mana. Chapda o'yinda o'ngdan chapga qarab o'quchyapti. Endi o'qimizni mana qanaqa bo'ldi. O'q mana bunoqqa ketyapti endi. O'ng tomondan chap tomonga qarab uchyapti. O'shaning uchun o'qqi boshi endi bizda mana mamitdi. O'q boshlangan joy bu o'ng tomon. Mana shuni kamaytiraman. Tak. Tajir. Mana. Endi bizda o'ng tomonga yopishib turibdi. Bu kompyuter o'ylayapti. Mana mana justify content. Justify content flex start. Bu boshida turardi, to'g'rimi? Endi o'ylayapti, o'qqi boshlangan joyi o'ng tomondan deb o'ylayapti. Endi buni chap tomonga qo'yish uchun nima deb yozamiz? End deymiz. O'qqi borib tegan joyi chap tomonda turadi shunda. Misol uchun column reverse prosta column qilamiz deb mana. 1 2 3 4 bo'ldi. A column reverse tepadan pastga, pastga uje pastdan tepaga qarab sanaladi. 1 2 3 4 mashinaqa bo'lib qoladi. Xo'p. Endi x bilan y o'qini farqiga bordinglarmi? Kim yaxshi tushunmadi? Yoki siz zo'r tushunmasizlar yoki umuman tushunmadinglar. Ikkita o'q bor edi. Birinchisi chapdan o'ngga, ikkinchisi tepadan pastga. Sodda qilib aytgan. Chapdan o'ngga, tepadan pastga. Mana mana bu flex direction column o'zi mana qanaqa turadi. Agar men flex direction column desam, tepadan pastga bo'lib qoladi, to'g'rimi? Qator emasda ustun bo'lib qoladi. Agar column reverse desam, o'q tepadan pastga emas, pastdan tepaga qarab uchadi. Mana pastdan tepaga qarab ketyapti. Qottalashib ketyapti. Kelinglar bitta o'yin o'ynaymiz. Yoki daje sizlardan prosta so'rayman. Mana o'chirib turaman-da.
mana bizda hech narsa yozmadim. Prosta display flex yozdim. Ya'ni flex setkani yaratdim. Endi bular 1 2 3 4 chap tomonga yopishib turibdi. Bular oxiriga turish uchun nima yozaman? Nima end? Flex. X o'qi bo'yicha chapdan o'ngga boshqaradi. Nima edi? Yo, u y o'qi bo'yicha edi. Tepadan pastga edi, line aytdim. Chapdan o'ngga. Justify content. Flex enter dedi. Mana turdi. Endi o'rtaga qo'yish uchun. Center. Hop. Endi bu yoqda emas, mana bu yerda turishi uchun. Ha? Tepadan pastga sentrirovat qilish. O tepaga yopishib turibdi. Sal o'rtaroqqa qo'yish uchun. Boya etdi kimdir? Ha? Yo, bu yerda umuman margin ishlatmaymiz. Umuman. Boya etdinglar. Yo, dedim, umas dedim lekin. U boshqa narsa so'raganimda etdinglar. Ha? Nimadir aytimsizdi. Yalayin. Align items'ı tepeden pas geldi yani. Ben ne demek böyle de? Ahırıge koyuş için bana bakma enter gibi yap, pas geç çok koyuş için. Enter bir olsam böyle de mi burası? Yok, flex end. Doğru değil. Flex end böyle. Orasini ochish uchun chi har bittasini? Ha. Bunga emas, mana bu yerga justify content center emasda. Space uch xil bor. Olasam space between deyman. Nima bo'ladi? Mana. A space around desam chi? Nima bo'ladi? Shunaqa deb o'ylamadingiz? Space around devordan bo'lgan masofa har bitta div orasidagi masofadan 2 barobar kichkina bo'ladi. Space evenly da hammasi bir xil bo'ladi. Mana. Shunaqa. Ustun shakliga keltirish uchun nima yozdim? Mana hozir hammasini o'chirib tashlayman. Mana bu qator bo'lib turibdi. Ustun shakliga keltirish uchunchi? Nimadir kolom deb yozdim. To'g'ri, flex direction, ya'ni rezinovi yo'nalish ustun bo'ldi o'zbekchasiga. Egiluvchan yo'nalish ustun. Tak, kolom. Ustun. Endi o'rtaga Mahmudga qo'yish uchun nima qilaman? Flex center. Nimadir flex flex center emas, flex shart emas deydim. Prosta center. Lekin nimadir center. Align mana mana align items tepadan pastgamidi, o'ngdan chapgamidi? Qanaqa edi? Tepadan pastga edi, to'g'rimi? To'g'ri. Tepadan pastga edi. Lekin biz yo'nalishni o'zgartirdikmi? Albatta. Endi tepadan pastga o'zgarib qoldi. Tepadan pastga nima qiladigan? Sentrga qo'yadigan, endi chapdan o'ngga sentrga qo'yadigan bo'lib qoldi. Mana align items bo'ldi. Buni adashib ketishingiz kerak emas.
azgini cho'mib olishingiz kerak. Hozir keyin bitta o'yin boshlaymiz. Mana endi mantga qo'ymoqchi bo'lsam-chi. Nima deb yozaman? Align item. End bo'ladi. Flex end. Hop. Yeah. Mana qanaqa bo'ldi. Belgisuradigan nomi. Ha? Start. Nima deysiz? Belgisuradigan nomi dedi. Chapdan o'nga suradiganmi? Nimadir content. Align. Yo. Flex. Yo. Justify content. Flex end, doğru mu? Mana turdi. Kim yaxshi tushunmadi? Keturinglar, men tushuntirib beraman. Vaqtimiz bor. Hali vaqtimiz 1.5 soat bor. Sizlar esda qolmayaptimi? Bu uni o'rganib ketasizlar. Eng muhimi tepadan pastga align items. Chapdan o'nga justify content. Bosh harfini eslab qolsanglar ham bo'ldi. Bosh harfini bilsanglar bo'ldi. Mana bundoq qilasizlar-da. Misol uchun justify content deysizlardan chiqib qoldi. Bosh harfini bilasizlar, shu J ga boshlanardi-da edi. Bundoq bossangiz mana chiqib keladi. Self yozib qo'yish yo'q. Content deymiz. Center deymiz. Endi bunda o'chiramiz hali. 1 2 3 4 kelyapti. Nimaga 4 oxirida? 1 2 3 4. Nimaga 4 oxirida? Start o'qilib tamomlanmasin. Yo, o'zi. Endi flex lan emas, o'zi umuman aytdimanda, prosta. Bunu birinciye tur, mamı tur, birinciye tur şunu haklasam. Ne makalışım kedi? Yo, proste flex lanı esiliden çıkarıyla de hazırçı. Proste soru olma, sile ucu bile de gel. Narsa, proste, bana maşe tur, birinciye tur şunu hakla olma. Anı, bir de bu. Anı, ne uçarıp başka bir tane şey. Anı, ben iki işte orada. Tur, ozuna uçarıp, bir gelmez. Yoki lock qilishib kerak. To'g'rimi? Endi 4 birinchida keladi mana. Ha? Agar 1 mana 1 oxirida kelsin desam, 1 olib oxiriga tushirib qo'yishim kerak. Mana endi 1 oxirida 4 birinchi bo'lib kelyapti, to'g'rimi? Lekin ben HTML'ga o'zgartirish kiritmayman, to'g'rimi? Qanaqadir strukturalarni o'zgartiryapman. Lekin CSS o'zidan qilmoqchi bo'lsam-chi? Class beriladi. Ya class beriladi, samasa bo'y. U obligatorli narsa. Class berib, CSS ga yozmoqchimisiz, demak class berasiz. Ba'zi faqatgina to'rga nimadir yozmoqchiman. Misol uchun faqatgina to'rni orqa foni qizil bo'lsin demoqchiman. Nima qilaman? Qaysinga yozaman orqa foni qizil bo'lsin deb. Pastga tushib div deb bosib, keyin qaus ich ochiladi. Ma'lummi? Yo'q. Qat tushunmadim. CSS-dan qilyapsizmi? CSS-dan hop, mana men murojaat qilishim kerak-ku to'rga, ha? To'rni, mana mana to'rni orqa foni qizil bo'lsin demoqchiman. Anu inner bor. Nomini boshqacha qo'yib turasiz-da. Nomini boshqacha, misol uchun 2. O'zgarda. Mana nima bo'ldi?
Uje manba inner degi klasslar bor-ku. Uje to'rga ishlamayapti. Nimaga? Klassning nomi o'zgarib qoldi-da. Bular ham div-ku. Pi p bu tek boshqa paragraf degan tek. Uning ichiga matn yoziladi. Konteyner yozilmasmi? Konteyner bu ularni o'rab turgani. Konteyner desam nima bo'ladi? Mamba hammasi bo'lib ketdi. Mamba joy ham bo'lib ketib qoladi. Faqatgina to'rni orqa fonini o'zgartirmoqchiman. Background mı deb yozish kerakdi? Styles. Kimga yozamiz? Mamba. Div class inner turtku. Shuni pastiga background inner mi yozsa orqa fondagini o'zgartirish beradi. Innerga yozamizmi? Yo, innerga yozsa o'zgarib ketib qoldi, yo'q hozir. Margin bo'lmaydi. Margin bu boshqa narsa. Qo'shtirnoq. Ha. Shuni bu yoniga o'tkazib turib, orani ochib, biror narsa qo'yib olsak bo'lmaydimi? Yo'q, keldingiz, lekin yo'q. Unaqa qilsa bo'ladi, to'g'ri, style qilsa bo'ladi, lekin men Mamutdan yozmoqchiman. Orqa fonini o'zgartirib, masjidga yozaman, deyma. O'shanda faqatgina 4-divimizni orqa foni o'zgarish kerak. Misol uchun mana bizda div, to'g'rimi? Unda bitta klassi bor. Uni nomi inner. Hamma divda bittadan klassi, bir xil klass hammas. To'g'rimi? Div faqatgina bitta emas, u ikkita klassi bo'lishi mumkin. Misol uchun ism familiyasi. Shunaqa. Ya'ni uni boshqacharoq klassi ham bo'lishi mumkin. Bu hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Hech nimaga xalaqit bermaydi. Hali bu klassga hech qanaqa stil yozilmagan. Ma inner 2 degan klassga orqa fon berdim, de? Va uni bu yerda yozdim. O'shanda mana mana shu 4-divimiz inner degan. Nima deysiz? Ajralishlardan inner shunga urg'u berilgan. Ha, inner degan mana mana 4-divimiz inner degan klassdan mana bunaqa stillarni olyapti, to'g'rimi? Va inner 2 degan klassdan mana bu stilni oldi. O'shanda biz faqatgina mana mana shu 4-divimizni orqa fonini o'zgartirdik. Ya'ni faqatgina mana shu 4-divimizga tegishli qanaqadir rang, qanaqadir stil bera oldik. Buning ichiga rasm qo'ysam bo'ladi. Ishlaydi. Farqi yo'q. Rasm qo'yasizmi? Xohlagan stilingizni yozsangiz bo'ladi bunga ham. Rasm razmeri katta bo'lsa chiqib ketib qoladi buning ichiga. Mana shu to'g'ri yo'q. Qanaqa qilib chiqib ketib qoladi? Orqa fon. Misol uchun, bitta odam bor, qora tanli, de? Uni bo'yi 1.5 metr. Lekin ketyapti-da mana, kunduzi ketyapti-da, nega? 1.5 metrli nega? Ketyapti. Uni qora qismi 2 metr bo'la olmaydi-ku. O'zini tanasi 1.5 metr. Qanaq qilib u nima bo'ladi? Yoki misol uchun monitoringiz bor-da? Monitoringiz razmeri 27 dyum. Mana mana monitor bizdagi mana turgan monitorlar 27 ta. Endi siz shunaqa rasm ochyapsiz, u rasmni razmeri 4K. U
ekranınızı yanıdan da açık bir tıkan veriyor. Doğru mu? Bu şahane içi de böyle de. Yanıdan çıkıp yatağı mıydı? Şuna kanarsa. Orka fon. Elementizi hacmi gikariydi de. O şahane rengi böyle de. Prostu. Yok ki rastlı. Bu rengi koyuladığınızda böyle bir üçge. Başka rengi koymak için. İnner. Bamingam? Yine inner bu rengi koymak kızılmaz boshqa. Bir 2 3liga qo'yaringiz, 1 2 3liga xohlasangiz. Xohlagan klassingiz yozasizmi? ASD dedim. Men yozaman. Bitta nom qo'yib olarkan. ASD? Ha? Bitta nom qo'yib olarkan. Aytib turadigan. Ha, endi birinchi divimizda bizda nechta klassi bor buni? 2 ta klassi bor. Mana. Klass atributi bitta, lekin klassi nomi 2 ta. Biz endi xohlasak inner deb murojaat qilamiz, xohlasak asd. Misol uchun mana bitta sinfda, maktabda, sinfda 4 ta dilshot bor. Ne? 4 ta dilshot. Keyin dilshotsa hammasi ha deydi, to'g'rimi? Siz o'zingizga bitta kerakligini aytmoqchi bo'lsangiz, familiyasini aytasiz. Misol uchun Qobulov deysiz. Keyin ha deydi. Shunaqa narsa bu yo'q. Yana bitta nom berdingiz. Yoki dili deysiz, klik ufasini etas, bo'ldi. Bunda 3 ta nima qo'yarsam bo'ladimi? Yana plus bronta nom, asrdan tashqari. Xohlaganingizcha versiz. Faqat ninada uvlikatsiya. Adashib ketib qolishingiz mumkin o'zingiz. Shuningcha, chayanoq ko'p berilmaydi. Odatda. Nu, shunaqa qilib murojaat qilsa bo'ladi. Ha, endi aslida nima uchun bu narsani o'rgatdim? Biz mana turursin bu ko'rinib turish uchun mana mana shu qizil birinchida bo'lsin nomi. To'r bilan qizil birinchida. Men HTML'dan kirib o'zgartirishim kerak, to'g'rimi? Joyini tepaga qo'yishim kerak. Style CSS so'zidan qilaman desam order degan stil beraman. Order. Orderni tarjimasi har xil bo'lishi mumkin. Buyruq yo'q, mukofot, menimcha mukofot shaklida kelmaydi. Order bu xuddi buyruq, ruxsat yoki navbat, qator, buyurtma bo'lishi ham mumkin. Ano zakaz bo'lishi mumkin. Order bizda qator bo'lib keladi. Ya'ni navbat. Hamma nimada? Hamma manba divlarda, badida hammasida orderi bo'ladi o'zini. Lekin qiymati 0 bo'ladi ularni. Palmalchani o'zi qiymati 0 bo'ladi. Ya'ni hammasi teng. O'shanda bu mana qanaqa joylashishiga qarab qo'yadi. Mana bu yerda HTML da joylashishiga qarab elementlar saytda paydo bo'ladi. Orderini agar biz katta qilsak, orderi qancha katta bo'lgani sari element o'shancha oxirida bo'ladi. Agar order qancha kam bo'lgani sari o'shancha birinchi o'ringa chiqadi. Misol uchun qancha katta bo'lsa boshqalarga qaraganda o'shancha orqaga turadi. Hammasida 0, hammasida 0 bunda 1 bo'lsa bu oxirida turadi. Agar hammasida 0 bo'lsa bunda 0 dan kamroq son bo'lsa u birinchi o'ringa chiqadi. Nima 0 dan kamroq bo'ladi? Minus 1 misol uchun. U birinchi o'ringa chiqadi. Bu xuddi sen birinchi, mendan keyin degandek gap. Shunaqa. Misol uchun men mana mana birni navbat bo'yicha oxiriga qo'ymoqchiman. Men innerga aytaman, boshqa bitta klass beraman. Aynan shu bo'lishi uchun inner last deylik, ya'ni oxiri. Va shunga murojaat qilaman. Inner lastga order 1 beraman. 0 dan kattami 1? 2 bilan 3 da orderi 0. A bunda 1 bo'ladi o'zi. Demak, bu oxiriga chiqib oladi. Shunaqa qilib orderlarni berib, o'rinlarini alishtirsa bo'ladi. Endi
Так. Doq qilaman-da. Hamma maşını köçürüp olsun. Başı lock qilaman. Maşını köçürüldü. Güvenlik farklı olmadıys. Güvenlik bir dümbe gelmişsiz. Proste link de biyazin, enter basin, böyle. Ama siz de sandalye kapıya okudan 1, 2, 3 hala karop karop çıkan borun bandı çıkmadı ya o. Kaysa 1, 2, 3 mü? 1, 2, 3, 4 hala karopka halası çizdiyiz o Y. Stil yazmadıyız ki hala? Ha? Stil yazmadıyız ki? Ampti yazma gelsin su. Stil yazdan. Uradım bir buraya. Çöte ben bir oda 1, 2, 3, 4 kora yazı götürüp olasın oldu. Google kırıp. Bostan çıkma. Tak. Kora, kora yazı da dizisi mi? Hadi çekke de kırıp da 1, 2, 3, 4 bulup. Paparatı. Siz hazır mamutta özizde yozganingiz chiqdi mamutta. Hala 1 2 3 4 kubik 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 chiqdi yo 4 burchak 4 burchak. Ha, hozir mamlarni ham yozsangiz chiqadi. Hali unga bir shakl bermadingiz, border berilmadi, to'g'rimi? Border berib, 5 piksel solid qizil demadingiz. Yozdim 8 piksel yozdim. Borderga aytib o'tdim. Piksel yozdim. 9 yozdim, to'g'rimi? Marginga 20 piksel yozdim. Displayga flex deb qo'ydim. Innerga yozdim. Ularni ham yozdim, to'ldirdim-da. Prosta mana chiqmadi. Screenshot qilib jo'natdim, rasm olib ko'rasiz. Jo'nating, mayli. Yok,
konteyner çıkmadı dostum. 8 piksel. Bir de aha, bambi korunmayaptı konteyner. Hani şunaka bolsa, stille korunmasa, birinci bölüp tekşiradiganiz klassiz bo'lsin. Klassiz nomi indeksda ham, stylda ham bir xil bo'lishi kerak. Indeks. Ha, indeksga kirdimmi? Ana indeksda siz yozgansiz, klassi nomini nima degansiz? Container. Container dedimmi? Va style CSS-dachi? Container. Container. Nima noto'g'ri ekan? TNR hop onu hazır toplarım. Container, container. Tamam, classes yazdım. Hı. İ sonuç yok. Var bir break üç dört üç hani. Ekranda mı bu? Ekranda mı bu? Yani ne anlamadı? Ko'rsating, screenshot qiling. Men hozir Google dan qildim. Bo'ldim, men bunga o'ta olmayman. Buni ko'chiroq edi. Faqat bu chiqdi, mana. Sizki dakika 1 2 3 4 bo'lib bo'ldi yoki chizig'ini ko'rsatmayapti. Siz polni anuni ochingda fayllaringizni style css ni noto'g'ri ulaganga o'xshayapsiz-da. Qatta joylashgan papkalaringizni nima qilib ko'rsating? Qanaqa joylashganini papkalarda. Siz ham bizga o'xshab yozdingizmi? Ochdingizmi? Dok qilib papkani открыть с помощью код qilib shuni bosdingizmi? Mende bir odaya bambu atkırvaç komşu kod da digen de doğru aslında çıkma gene kalmadan çünkü yıkan dostu derim artık. Siz kan hakkı boş boz? Kullası ben bir odam açalım de mambu programdan uzadan Visual Studio Code'dan Novi Papka kurup kigin bir odam açalım Sazdat file. Hozir papkalaringiz joylashgan hammasini rasmga olib jo'natingda. Bir kilobayt oldu. Üç kolum qarang, siz papkalar joylashishi sizda indeks bilan style yonma-yon turibdi-da, siz lekin ulayotganda ko'rsatyapsiz. Aytyapsiz, indeksga aytyapsiz.
yoningda style papka bor. Unga kirsang, ichida style CSS bor deyapsizda, lekin aslida sizda unaqa narsa yo'q. Ko'ryapsizmi? Ikkalasi yonma-yon turibdi. Siz bizni qilgandagi qilmadingiz deysiz. Prosta ikkita file ochib qo'yganmiz. Bu yerda endi ko'rsatishingiz kerak bo'ldi. Style papkani ichiga kirdi bo'tirmasdan prosta style CSS deb yozib qo'yishingiz kerak linkga, hrfga. Linkga hozir style sheet o'chiramanda, men bu style CSS yozaman xolos, to'g'rimi? Style sheetni o'chirmaysiz, mana linkingiz bor, to'g'rimi? Ikkita atributi bor, rel bilan hrf. Hrf atributiga prosta style.css deb yozib qo'yishingiz kerak. Menda ko'chirib bo'ldingmi? Chiqdi. Bo'ldimi? Ishladimi? Yozib qo'ygan ekanman. Chiqdi. Xo'p. Siz aytgansiz-da o'tdi. Style papkani ichiga kir, u yoqda style CSS bor deb tushuntirgansiz. A bo'tdi. Sizda o'z aslida style papka yo'q. Endi hammada mana shunaqa narsa chiqdimi? To'xtanglar. Mana mana narsa. Mana ikkita nuqta, nuqta virgullarni o'zingizlar yozmanglar dedim. Prosta mana mana stilini yozsanglar, daj oxirgacha yozmasanglar ham podkastga chiqadi. Tanlab bossanglar o'zi yozilib qoladi. Nuqta virgul qilardi chiqmadi mana. Tashlanmagan maskaj. Yo, pastanda chiqadi. Nima deb misol uchun chiqmadi? Ammo xey xor Qani boshqatdan yozingchi? Yozdim. Chiqdimi keyin? Ha, o'zini avtomatik tegib chiqmadi. Yordam tush. U chiqish kerak, avtomatikga chiqish kerak. Chiqmay qolsa control pravelda. Podskastga chaqirish. Xo'z bo'ldinglarmi? Ben salda çıkardığımda naptamer hala moy kompüterden maz mambo programlarımdan ortamam borardı torun Visual Studio Code'da. Hala sizce yazurayım böyle stillerine. Enter'ı basıp oturmayayım. Prost'a yazurayım. Yoz yoz hayır hayır. Ya siz gelmez Abdullah siz gitme diyorum. Mana siz yozsangiz, o'zi tushib qoladi tegiga. Sizda kompyuter mana shunaqa bo'lib qolgan. Haqqi o'zi ochib qo'yibdi. Siz prosta max width deyingda, mana davom eting. Va qanaqadir qiymatini yozasiz. Pixel
Kontrol parabelle basın hazır. Ana. Pats keski çıkardı. Nokta virgülden keyin yazıp koyduyuz. İçi de bölüş geliyor. Qarang, men sizga hozir yozib berib qolayman, ammo xalaqit beryapti sizga. Shunda. Bir keyin to'g'irlab qo'yaman buni. Okay. Men nakara xato ham bermayman, anaqada ham chiqmaydi. Demak, style CSS nima durib noto'g'ri ulagansiz-da, hozir qaraymiz. Ulamagansiz ham. Bu siz index ochgansiz-da, style CSS ochgansiz. Lekin ikkalasini ham bir-biridan xabari yo'q. Bular bormi, yo'qmi, kim o'zi? Nima xabari yo'q. Buni oq qilinadi. Sizde kelgan narsa qolib ketibdi. Xo'p, endi sizlarga vazifa. Mana mana bu. Elementler. Mana qa turish kerak. Mana qa turish kerak. Qanaqib qilinadi. Sizga qarang. Enter bosmasdan shunda davomiga yozib keting. Yozuring, prosta yozib keturing. Qarab-qarab qo'yindi, kursoringiz boshqa joyga o'tib ketib qolgan bo'lmasa. To'g'ri. To'g'ri. Kim qiynalyapti, podskastga beraman. Kim qiynalsa, mana nima qilish kerak? Birinchi ularni pastga qo'yib olish kerak. Tepadan pastga nima qimillatadi? Ular hozir tepada turibdi, to'g'rimi? Nimadir items flex start bo'lib turibdi. Lekin ularni nimadir items, nimadir qilish kerak. Xo'p. Endi qilib bo'lganlarga yana bitta vazifa. Mana sizlarda mana shunaqa turibdi, to'g'rimi? Xullas mana shunaqa deylik. Chiroyli chizmadimi? Mana gidayda shunaqa turibdi. Bular sizlarda 1, 2, 3, 4. Shunaqa qilinglar. Bu 1 bo'lsin.
Bu 2 bo'lsin, bu 3, bu 4 bo'lsin. Inner deb yozish shart emas lekin. Inner order mas. Prosta o'qini o'zgartirasiz, yo'nalishini. Chapdan o'ngga qarab emas-da, o'ngdan chapga qarab bo'lsin. Bu hozir chapdan o'ngga. Nimadir reserv mana shunaqa. Eslab ko'ring, yozib ko'ring bir nimalarni. Patskasiga beraman, buni hammasi konteynerga yoziladi. Align content masti item bo'lardi. Bu justify items masti u content bo'ladi. Flex direction kolonna emas de, qator bo'ladi u. Kolum bo'lmaydi de, sal boshqacharoq resurf bo'ladi. Orasini qanaqa ochasan? Chapdan o'ngga bo'lsa, u orasida bo'sh joy bo'ladi. Ingilizchasiga yozasiz de. Space nimadir? Qaysi biridir? Bo'sh joy bu space. Orası İngilizce'de ne bo'ladi? Between bo'ladi. Demek space between bo'lar ekan. Qo'yildi mana shuni. Endi qilib bo'lganligi mana bulardagi hozir shunday bularni ko'ringchi, qanaqa qildilar. Mana mana shunaqa qilishingiz kerak. Ko'ryapsizmi? 1 2 3 4. Sizda bu yoqda 1, bu yoqda 2, bu yoqda 3. O'sha o'ng tomondan boshlanyapti. Shunaqa qilish kerak faqat, bir-biringizdan ko'chirish yo'q. Bilmasangiz so'rashingiz mumkin, podskastga beraman. Muhimi sizlar tushunishingiz. Buni hozir pastga tushirib, qanaqa qilish kerak? Buni hozir mana amnaqa holatga olib kelish kerak. Hozir 1-2-4 pastga olib tushish kerak, orasini ochish kerak. Pastga olib tushib orasini ochish kerak. Mana mana shunaqa bo'lish kerak. Sizga ham ko'rinmayaptimi? Ha, ha, ko'rinmayapti. Mana mana shunaqa holatga keltirish kerak hozir. Bilmasanglar, nimadir esingizdan chiqib qolsa, aytsanglar men aytaman. Pas pas onasini ochish kerak. Just the content. Justify content bo'ladi. Justify content x o'qi bo'yicha joylarni o'zgartirish. Na.
o'xshadi. Aytaram-a, nima yozsak ham faqatgina innerni o'rab turgan wrapperga yozishimiz kerak. Ya'ni ani innerni o'rab turgan ona ota-ona divga, ya'ni konteynerga yoziladi. Konteynerga yozib, ichidagi inner divlarni boshqaramiz. Siz nima yozmoqchi bo'lsiz? Like deb ana pastga tushirishdi. Like siz innerga hozir aytdim. Innerga yozmaymiz dedim. Konteynerga yozamiz. Chunki hamma inner, siz hamma innerga yozmaysiz-ku. Bizda hamma inner konteyner ichida, to'g'rimi? Biz konteynerga yozib, uni ichidagilarni boshqaramiz dedim. Qaysi biri? Between? Between bo'ladi. Chiqdimi? Xo'sh. Hozir qaraymiz. Siz nima qilmoqchisiz? Align items. Tak. Tak, tak, tak. Siz speak ask degan stil yozibsiz. Bu nimaligini ham bilmayman. Chiqib kelsa yozib qo'yilmaysiz-ku, bizga nima kerak? Justify content kerak. Speak ask bilan justify content umuman bir-biriga o'xshamaydigan so'zlar. Space between. Agar ikkita qo'lda yozsangiz, undan ham udobniy bo'ladi. Endi mana shunaqa qiling ekrandagi. Ekrandagi mana ekrandagi. Yaxshilab e'tibor bering. Internet ishlamayapti. Internet ishlamayapti? Mhm. Mandami. Umumiy Telegramga kirsangiz keyin bo'lsa kerak. Manda atprakt qildim. Cho'ta. Yetib bormadi. Sizda ham shunaqa bo'ldimi? Ha, o'xshadi. O'xshadi rasm. Ha, bo'ldi, o'xshagan bo'lsa, o'xshagan bo'lsa rasmni jo'natish shart emas. Prosta o'zingiz uchun o'xshagan bo'lsa bo'ldi. Buni tushundinglar, to'g'rimi? Endi kelinglar, bitta o'yin o'ynaymiz. Hammada o'xshadimi shunaqa? Mana nima yozish kerak edi. Agar shunaqa holatga keltirgan bo'lsangiz, lekin sonlarni joylashgani boshqacha bo'lsa, sizlarda chapdan boshlansa, son 1 2 3 4 buni qilish uchun bizga yo'nalishni teskari qilishimiz kerak. Ya'ni nima edi yo'nalish? Flex direction qator row reverse teskari bo'ladi shunda.
Qaysidir mother to check ko'm operatsiyam dasi. Hmm. Shular o'tiladi. Ha, o'tiladi. Xo'p. Davom etamiz. İtiritki kırsın. Kigen. Ben şunu noktalamam de. Ben şey hakkı kıramız. Bana nomi. Yozasıyla. Kırdı ile ama? Neyse akran yayım. Bismillah ne oza sile kırgen bu sile? Hmm? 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 Hop. Tak. Mamutga yozishingiz kerak edi, mundoq qilib. Mana. Majmuami shartdanmiz. Google'ga berib yubormaslik kerak edi sizlarni. Adresni strakaga yozishingiz kerak. Yana kimdi bu mana? Xo'z. Bismillah yozasizlar. Prosta mana mana vaqtni yozasiz-da prosta mana. Enter bosasiz bo'ldi. Bo'ldim yana kimdi? Hamada bo'lgan bo'lsa yozamiz. Ismingizni yozing. Hop, продолжить qilamiz. Mamut bizga aqlli qilyapti, o'rgatyapti. Buni ko'ramiz. Dokumentatsiya degan yozuv. Da. Mana shu dokumentatsiyaga bosasizlar. Mana mana dokumentatsiyaga bosyapmiz. Bizga unaqa oyna ochildi. İ har bitta stilimizni qanaqa holatdan qanaqa holatga olib o'tishi podkast yozilgan. Mana display flex. Bu qanaqa holatga olib keladi? Bizida bitta qator bo'lib turuvdi. Display flex yozsak, mana nima bo'yapti?
Mana. Justify content. Bu yerda o'qib chiqishingiz mumkin xolasizlar. Justify content nima qiladi? Mana. Justify content center nima qanaqa holatga olib kelyapti? Space between nima qilyapti ekranda? Space around animatsiya bilan ko'rsatilgan. Flex start. Flex end buyoqqa. Va hammasi e'tibor beradigan bo'lsanglar, faqatgina chap bilan o'ngga bo'lgan masofada o'zgaryapti. Align items bo'lsa, mana nima qiladi? Align items flex end. Hammasi bitta liniyada turdi. Center bunaqa bo'ldi. Mana stretch nima qiladi? Mana baseline bunaqalarni ko'pincha ishlatmaymiz. Flex start mana nima qiladi? Shunaqa holatga olib keladi. Align content nima qiladi? Bu yerda yozilgan. Align self. O'sha nima qilyapti? Align self mi? Bu align self bizi xuddi shunaqa boshqa yana bitta klass berib turib, bizi konteynerga emas, o'sha elementni o'ziga murojaat qilishimiz mumkin. Ya'ni mana hozir ekranda sizlarga ko'rsatib beraman. Men hozir faqatgina to'rni pastga tushirmoqchiman. Yoki o'rtaga qo'ymoqchiman. Faqatgina to'rni. To'rga bitta klass beraman. Va o'shay to'rga murojaat qilaman. Align self center deyman mana. To'rga murojaat qildim. Faqatgina shu holatda murojaat qilaman va self tarjimasi o'zini o'zi, o'ziga degani. Ya'ni o'ziga berasiz. Gruppovoy уже ano qimirlamaydi-da, faqat o'zini qimirlata olasiz. Yoki misol uchun flex and dishes mumkin. Mana nima bo'ladi? Adashmasam justify self degani yo'q. Justify self flex end. Ha, ishlamas ekan. Bilmayman razrabotchiklar nimaga unaqa qilgan, lekin justify self flex end unaqa ishlamaydi. Xullas, mana nima qiladi self. Endi mashinalarga qaytsak. O'tamiz. Flex wrap nima qiladi? Mana qanaqa holatga olib keladi. Sig'ganini qoldiradi. Qolgani ketadi. Flex wrap. No wrap, просто wrap va wrap reverse teskari qilib qo'yadi. Direction mana o'sha o'qlar. Wrap o'zi nima qiladi? Qatlashtiradi. Flex wrap wrapmi? Eto mana flex wrap wrap deb yozsangiz, sig'gani qoladi-da, qolgani ikkinchi qatorga tushadi. Xullas, dokumentatsiyani ko'rsatdim. Endi uni yopib, texnik zadaniyaga o'tamiz. Mana, поставьте машину на парковочную зону, используя следующие свойства. Sizlarga aytyapti. Mashinalarni qo'yinglar, mashina svoystvalarini ishlatib deyapti. Mana display dokumentatsiyada display qanaqa ishlashi ko'rsatilgan deyapti. Nimagadir ochmadi, mayli ochmasa ochmasin. Mana park. Park bizida nima? Mana manba oq liniya park. Uni ichida mana ham mashinalar bor. Demak, biz mana mana shu parkka, parkovochniy zonaga yozamiz ichidagi mashinalarni boshqarish uchun, to'g'rimi? Display deymiz. Nima bo'ladi? Flex. O'shanda mana yonma-yon turatdi, ketdi mashinalar. Следующий уровень минус. Вот да, поставьте машину на парковочную зону, используя следующие свойства. Хоп. Мамытке қойшымыз керек. Қана қып қыламыз. Бірінші, қайсы бірін таңдаймыз? Дисплей. Нима келген? Flex. Flex. Келген нима? Mana mana chap tomonda turibdi. Bunaqada turish kerak, o'rtada. O'zini o'rnida turish kerak, to'g'rimi? Nima qilamiz? Sentrga qo'yish uchun nima qilamiz? Justify content. Center deymiz.
Mana ketdi. Следующий уровень. Mana siz orqada qolib ketdingizmi nega? Display flex. Следующий уровень. Понятно. Justify content. Center dedik. Ve display flex dedik. Nega chiqib ketdingiz? Ey короче, bu qush shart ekan. Display flex deymiz. Display flex, justify content, center. Endi qanaqa qilib qilamiz? Qanaqa qilamiz shuni? Kim aytadi? Nima deysiz? Uje qo'yasizlarmi o'zingizlar? Xullas, buni 15 ta uribini bor. Shuni qilasizlar. Tushunmasanglar, mendan so'ranglar, men ko'rsataman. Tushunmaganlar. Nima deysiz? Ular ishlayotgan tushunmaganlar. Bu yerda следующий mana bitta etotdi. Mana shunaqa qo'ygan deyapti mashinani. Qaniyatni deysiz? Endi mana mana shunday ikkita mashinani qo'yishingiz kerak. Qanaqa qilib qo'yamiz? Ana yozilganlar qana o'tirib Tamam doğru yazıp koysayla mı? Karakı burtaki koyarız. Birinci iki de başlarını yanma yan koyu alışımız gibi. Bu hazı pas mı pas durdu doğru mu? Yanma yan koyuş için neydi? Ne bakılarız? Tanlayman abi display flex'i tanlaymiz. Endi tepadan pastga bo'lgan o'q bo'yicha o'rtaga qo'yishimiz kerak. Nega blok qilib qo'ydingiz? Center'da. Panel tana basindi. Mana display flex qo'ydik. Endi y o'qi bo'yicha, ya'ni tepadan pastga o'rtaga qo'yish uchun nima qilamiz? Align items deymiz. Center deymiz. Jubuldu. Kutturamız. Следующий уровень deyimiz ki. Bana abdi ekranı yakalasayız korunmakta. Следующий уровень. Bu dem çüntürü attı. Bana anlaka koyuş gerekiyor maşinalarını. Korunmaz mı? Hani yaptın? İki de maşını tepede turptu blokli element bu. Bulanı flexli element gaylandırıp ve paske koyup orasını açışımız gerekiyor. Ne bakılamız? Etürüyün korkmayın. Balan balan yapırırım. Ben eğer not öğretseyiz soğurlayayım. Organize şuna. Nima yozamiz? Birinchi.
ikkita moshna, mana qarang, ekranga qarang. Ikkita moshna. Ikkita moshna pasma-pas turibdi. Uni birinchi bo'lib nima qilishimiz kerak? Yonma-yon qo'yishimiz kerak, bir qator qilishimiz kerak, to'g'rimi? Nima qilamiz uning uchun? Display flex deymiz. Endi ularni pastga qo'yishimiz kerak. Pastga. Nima qilamiz? To'g'ri, line items nima? Flex end bo'ladi. Endi x o'qi bo'yicha, ya'ni chapdan o'ngga qilishimiz kerak. Bitta mashina chap tomonda turishi kerak. İkinci maşina o'ng tomonda turishi kerak, orasida joy bo'lishi kerak. Nima qilamiz? Aha. Keyin aha, space between yozamiz. To'g'ri. Следующий уровень. Bu yerda mana qanaqa qo'yishimiz kerak ekan mashinalarni. Xo'p. Endi nima yozamiz? Bular bir qator bo'lib turibdi. Bitta ustun bo'lib turibdi. Ularni bir qator qilishimiz kerak. Mana mashinalarni turishi kerak bo'lgan joylari. Display flex. Mana mashinalar uje bitta qatorga sig'may qoldi. Endi sig'gani shu yerda qol, qolgani pastga tush demoqchimiz. Aha, flex. Wrap. Keyin wrap deymiz. To'g'ri. Следующий уровень. Mashinalarni mana bunaqa qo'yishimiz kerak ekan. Mana bu yerda yozib qo'ygan, patskasiga berib qo'ygan. Mana bunaqa svoystvalarni, stillarni ishlatib, shularni ishlatib qo'ying mashinalarni bo'ldi. Endi biz aytamiz, birinchi bo'lib nima qilishimiz kerak? Bularni flexli elementga aylantirishimiz kerak, to'g'rimi? Uning uchun display flex deymiz. Endi ular bir qator bo'ldi, to'g'rimi? Bir qator bo'lgandan keyin ularni ustun shakliga keltirishimiz kerak. Nima qilamiz? Yo'nalishini o'zgartirishimiz kerak. Egiluvchan yo'nalish ustun bo'lishi kerak. Bu yo'nalish bu direktoriya degani direction, egiluvchan degani bu flex degani, to'g'rimi? Ya'ni flex direction, column, kolonna degani ustun. Yo, reverse. Boshqacha bo'ladi reverse. Reverse tepadan mana ikkita qizil moshna pastdan boshlanishni boshlaydi. Endi centerga qo'yishimiz kerak. Mana mana centerga qana qilib qo'yamiz centerga. Qana qilib o'rtaga qo'yamiz? Nechinchi nimaga keldinglar? Shestoy? Hamma 6 dami? 6 dan o'tganlar bormi? 9 dami. Qaraysiz. Buni o'rgataman. Biz mana kolonna qilib qo'ydik, to'g'rimi? Birinchi ko'rinishidan farqi yo'qga o'xshayapti, lekin farqi bular endi flexli element bo'lib ustun shaklida turibdi. Endi chapdan o'ngga o'rtaga qo'yish uchun nimani yozardik? Chapdan o'ng tomonga justify content yozishimiz kerak. X o'qi bo'yicha o'rtaga qo'yish uchun, to'g'rimi? Lekin biz yo'nalishni o'zgartirdik-ku. Flex direction column deb yozib qo'ydik. Ya'ni o'qlar o'zgardi. Endi justify content tepadan pastga chapdan o'ngga nima boshqaradi? Line items boshqaradi endi. Center deymiz. Ana. Flex direction column yozganda uje o'qlar o'zgarib qoladi. Justify content tepadan pastga, line items chapdan o'ngga bo'lib qoladi. Mana Mamutda uje vaşı stilleri işletip, başlarına uz ordiga koyuldu vattı. Nime yazamız? Display flex, har daim gidey. Kegin, üstün şekli de keltirişimiz geri. Nime aklamız?
flex direction kolum qilamiz. Lekin mashinalar mana qanaqa turibdi. Endi nima qilamiz? Dvadur, space between qilishimiz kerak. Tepadan pastga kolum yozganimizdan keyin justify content ishlashga boshlaydi. Justify content space between deymiz. Lekin bo'lmadi. Mana mashina uje yopishib qoldi silishga. Nima qilamiz? Space between bo'lmasa ekan. Evenly ham bo'lmadi. Around ekan. Space around mashinalarni o'z o'rnida qo'yib berdi. Mana bundoq qilinglar. Uluchiri justify content space around this. Va flex wrap kerak emas. Keyingi zadaniya. Mana bizga qanaqa turish kerak bu mashinada. Yaxshi dedik. Display flex deymiz. Mashinalar g'ijimlanib qoladi. Mana display flex o'chirib tashlaganimda nechta mashina sig'ibdi? Sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 ta mashina sig'ibdi, to'g'rimi? A bizda 6 ta emas, u 9 ta. Mashinalarimiz. Display flex yozsak, sanasak bo'ladi mana. Rezinuy qilib siqib qo'yib berdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta ekan endi. Endi flex direction kolumn deb yozamiz. Mana 9 ta mashinamizni parkovkamizga bir amallab sig'dirib berdi. Lekin mana bittagi 3 ta o'rin, mana 3 ta mashina uchun aytishimiz kerak. Sig'ganingcha sig'gin, qolgin, qolganing mana shu 3 ta o'ringa joylashgin demoqchimiz. Nima deymiz? Flex wrap. Wrap. Ana. To'ppa to'ri. Keyingi o'ring. Bo'tda xuddi shunaqa faqat teskari bo'lish kerak. Oz qarab ko'rib beraman. Oltida qolib ketdingizmi? Aytmaysizmi? Qolib ketsanglar aytinglar. Tak. Flex direction code. Tak, display flex. Nechida qolib ketdingiz? 7 da. 7 da, hozir. Biz sizga yetib olaylik bo'lmasa. Column line items. Center. Mashindamisiz siz ham? Yo'q. Mana mana. Bu yerda nima qilishimiz kerak? Birinchi bo'lib display flex yozamiz. Keyin ustun shakliga keltirishimiz kerak. Yo'nalishlarimizni o'zgartiramiz. Flex direction column qilamiz. Keyin o'sha yo'nalishimiz o'zgardi. Endi tepadan pastga x o'qi bo'lib turibdi. Justify content tepadan pastga javob beradi. Justify content deymiz, space around deymiz. Sizlar shu yuring. Keyingi yuring. Mana bizda nechta mashina bor? 1 2 3 4 5 6 ta, to'g'rimi? Tepadan pastga 6 ta mashina. Display flex yozinglar, aslida nechta mashinaligini bitta qator qilib g'ijimlab qo'yib beradi sanaysizlarga. Nechta boshlamasdi? 9 ta. 9 ta.
Endi sütun shakliga keltiringlar. Sütun shakliga vrap keltirmaydi. Yo'nalishlarni o'zgartirish kerak. Bu ham emas. Yo'nalishni nima o'zgartiradi? Kolum reverse emas, prosta kolum. Mana 9 ta mashinani bir avallab sig'dirdi, to'g'rimi? Endi sig'ganing shu yerda qolgan, qolganing ikkinchi qatorga o'tgan demoqchisiz. Nima deysiz? Flex vrap bo'ladi. Ha? Flex vrap bo'ladi. Siz ham yozib olasizmi? Nechida qolib ketdingiz? Hozir 6 ni ko'rsatdim-ku, men aytmaysizlar. Endi 6 ni yana boshqatdan nima qilamanmi? Uchan etinglar, qolib ketsanglar, сразу etinglar. Так. Display flex deb yozasiz. Mana nima bo'ladi? Endi buni ustun shakliga keltirish uchun nima qilasiz? Yo'nalishini o'zgartirishingiz kerak. Yo'nalish bu direktoriya. Direction, to'g'rimi? Hop, ustun nima edi? Endi buni o'rtaga qo'yish uchun nima qilamiz? Aha. Ana. Sizlar shu yuringiz. Anlayapman. Endi har doimgidek nima yozasiz? Display. Aha. Yozing. Hop, endi yana ustun shakliga keltirishingiz kerak. Endi buni orasini ochishingiz kerak. Nima yozasiz? Har bitta elementni orasi ochilishi kerak. Hatta. 11-chi qurol. Hozir siz yetib olinglar sizlargacha. Fikr yuritib turing ungacha. Xo'p. Justify content ko'rdingizmi? Nima qildi? Faqat bizda column-ku uje chapdan o'ngga emas-da, justify content tepadan pastga uje o'zgartirishni boshlaydi. Column yozsak, tepadan pastga o'zgartirish uchun justify content yozamiz. Space around deb bosing. Endi sizlar shu yuring. Aniyatda deysiz. Bu yerda sani nechta mashina bor? 7 ta mashina bor. Ha, hop. Endi display flex yozingda aslida nechta mashina uje chiqib ketdi, nechta duri chiqib ketgan. Mana endi nechta mashina? Ha, endi bu 9 tani ustun shakliga keltiring. Shu 9 ta shu mana shu parkovkasiga sig'ishi uchun. Endi etishingiz kerak, sig'ganing birinchi qatorda qolgan, qolganing ikkinchi qatorga o'tdimoqchisiz. Aha. Endi xuddi shu narsani teskarisi bo'lishi kerak. Ko'ryapsizmi? Sig'gani o'ng tomonda turishi kerak, sig'olmagani chap tomondagi qatorga o'tadi. 9 dan kim 9 da o'tiribdi? Men 8 da. 8 da o'tirgan bo'lsangiz, etishingiz kerak display flex da, keyin flex direction column deysiz, ustun shakliga keltirasiz. Keyin aytishingiz kerak, sig'gani shu yerda qol, sig'magani ikkinchi qatorga o't deyishingiz kerak. Xo'sh. Va sizga qarab yordam berib olaman hozir. Yo, siz
siz birinchi kampirda line item so'chirib turamiz. Display flex dedingiz, to'g'rimi mana? Endi ustun shakliga keltirish uchun nima qilamiz? Yo, flex direktoriyani o'zgartirishingiz kerak. Mana endi aytishingiz kerak. Sig'ganing shu yerda qol, sig'maganing ikkinchi qatorga o't. Deb. Nima deysiz? Bu yerda qaysi birini yozasiz? Yo'q. Flex vrat, vrat bo'ladi. Следующий уровень. Endi xuddi shu narsani teskarisi. Kim 9-chi etapda qolib ketdi? Yana kim? Undan pastdagilar bormi? 9 dan pasti yo'q, ha? Unda 9-ni birga qilamiz. Xo'p, bu yerda nima qilishimiz kerak? Birinchi bo'lib display flex deymiz. Keyin keyin direktoriyani o'zgartirishimiz kerak, to'g'rimi? Flex direction column. Xo'p. Endi ta column flex wrap wrap previews. Endi yana nimadir yozishimiz kerak. Sal ortaroqqa qo'yish kerak. Align items center deymiz. Lekin nega o'rtaga turdi-yu yurmadi? Tak, hammasi turdi o'rtada. Demak, nimadir noto'g'ri. Ketma-ketligi nima? Tak, ketma-ketligi. Aha. Flex wrap. Wrap reverse. А, wrap reverse. Просто wrap сам. Wrap reverse. Так, ага, bo'ldi, tushunarli. Bu bizdan align items si so'ramayotgan ekan, g'alati qilib tushib joyini sal farq qilish kerak edi. Align items si so'ramayapti ekan, align content deyishimiz kerak ekan-da, space around deymiz. Space around. Endi следующий уровень. Mana mana shunaqa holatga kelishi kerak. 9 dan o'tdimi hamma? 10 da qolganlar 10-chi uravinda ekranga qarasam billa qilamiz. Xo'p. Butta, поставьте машину на порчу. Ага-га. Display flex deyishimiz kerak. Keyin flex direction ishlatishimiz kerak. Mana mana shu stillarni xullas ishlatishimiz kerak. Display flex deymiz. Mana mana qo holatga keladi, to'g'rimi? Endi
ustun shakliga keltirishimiz kerak. Uning uchun flex direction kolum deymiz. Keyin endi nima qilishimiz kerak? Sig'gani shu yerda qol, sig'magani ikkinchi qatorga o't deyishimiz kerak. U qanaqa bo'ladi? Flex wrap. Wrap. Hamma ulguryapti. Mana chiqar degan. Endi bularni orasini ochish kerak. Mana ko'p mashina chap tomonda turish kerak, mana 3 ta mashina o'ng tomonga yopishib turish kerak. Uni qanaqa qilib qilamiz? Kimda variantlar bor? Prosta mana bitta variantlarni bosib tashab tanlash o'tmaydi, o'zingiz tushunib qilishingiz kerak. Xo'p, bo'ldi. Space between qilishimiz kerak. Hozir chapdan o'ngga orasini ochishimiz kerak, lekin flex direction column yozganimiz sababli chapdan o'ngga bizga align content ishlatishimizga to'g'ri keladi. To'g'rimi? Space between deymiz. Align content space between. Yes, space center. Keyin to'g'ri justify content. Tak. Center. Va natijada bizda hamma mashinalar kerakli joyiga turadi. Endi keyingi etapga o'tamiz. Hamma 10 dan o'tdi. Keyingi o'yinga o'tamiz. Nima deysiz? Keyingi o'yinga o'tamiz. Qaysi keyingi o'yinga? 10-da o'tib qoldi. To'g'ri bildim. Keyingi o'tmayapti. Hozir. Hozir qaraymiz. Tak. Siz to'g'rilamabsiz demak. Sizda yashil bo'lmadi. Ko'rinishidan to'g'ri turibdi, lekin shunisini noto'g'ri qilishibdi. Ko'rinishi ham ozgina farq qilish kerak edi-da. Tak, flex direction column reverse emas, prosta column bo'ladi. Prosta column. Flex direction prosta column. Mashinalar yurib ketdimi? Demak, уже следующий уровень дисте o'tasiz. Xo'p. Mana mana bitta endi aytyapti. Bitti o'zini. Mana endi bitti o'zini qo'yishimiz kerak bu yoqqa. Nima yozamiz birinchi? Mana mamutga yozamiz. Display flex deymiz, to'g'rimi? Tak, qarayki, mamiga. Display flex deymiz-da. Keyin keyin justify content space around deymiz. Qancha space around? Mana space evenly ekan. Justify content space evenly dedik. Endi ikkinchi mashinaga nimadir yozishimiz kerak mana. Qaysi birini tanlaymiz? Ikkinchi mashinani pastga tushirish uchun o'zini faqat. Align self flex end deymiz. O'tdi. 11 dan hamma o'tdimi? Yo'q. Ekranga qarang, tushuntirdim men hozir. Display flex deymiz. Va justify content space evenly deymiz. Mashinalar Mahmud bilan Mahmudga turadi. Keyin bitta mashinani o'ziga boya ko'rsatganimdek, to'rni o'zini pastga tushirdim-ku, align self qilib. Xuddi shunaqa align self flex end deymiz ikkinchi mashinaga. Mana Mahmud oq joyiga. Yozdingizmi? Hamma ulguryaptimi? Bo'ldimi? Ha? Nechinchida? Bitta mashina to'g'riladi, ikkinchisini to'g'rilamaydi. Ikkinchisini to'g'rilamayapsiz? Mana ikkinchisini Mamutga ekranda ko'rsatyapman-ku, uji yechib o'ldik ekranda. Align self flex end deysiz ikkinchisiga. Bo'ldi. Bo'ldimi? 11 dan o'tdimi hamma? Kim o'tmagan bo'lsa, aytinglar. Hozir o'zda billa o'tamiz. Hamma o'tgan bo'lsa, yaxshi. 12 ga o'tdik. 12-chi uribdi.
Bu yüzden flex display'i, flex direction'ı, align self işletip, maşlarını uzunluğa koyuşumuz gerekiyor. Maşini mogut atlıçatsa ot primere iken. Ha. Şimdi, bize de, bağımdaki align self, center'da koysam, kagibi böldü. De, kagibi. Lekin, unakamaz. Çünkü bize de etibar veriyle hemen, şuna etibar düşüm kere. Bize de mama display flex, justify content, yok ki anu hama sen mama align items, flex start, flex end, space between şuna kadar sana hama sen işler için en muhumu ulanı orap durgen divde mama display flex buluşu şart. Oşende yine flex ile işliydi. Eğer sile display flex yazmazsan justify content, space between, align items, center, order nime durledi sile o işlemiydi. Display flex bo'lmasa agar. Display flex bo'lishi kerak. Endi display flex deb yozdik. Mana. Endi flex direction column deymiz. Bo'ldi. O'shanda mana bu o'rab turgan parkovkamizga display flex dedik. Keyin flex direction column dedik. Keyin mana buni mashinani 3-chi mashinamizni o'ziga align self center deb yozdik. Bo'ldimi hammada? O'tamiz ammo 12-chiga. Ay 13-chiga kelganim. Xo'p. 13 order display flex deymiz. Mama parkke park. Parkovichni zonamizga display flex deymiz. Keyin men o'zi ko'rmay qoldim, nima qilishimiz kerak edi. 3-chi mashinamiz oxirida turish kerak ekan. A bizda o'rtada turibdi. 3-chi oxiriga qo'yish uchun nima qilamiz? Order nechchi? 1. To'ppa to'g'ri. Order 1 deymiz. Mana hamma mashinalar uje o'z joyiga turdu ketib qoldi. Endi sledishi uribin deymiz. 14. Bu yerda aytdi display flex directory justify content keyin orderlarni ishlatib mashinalarni o'z o'rniga qo'yishimiz kerak ekan. Ikkinchi mashina birinchi o'rinda turibdi. Ikkinchi mashinamiz. Tak. Biz yozishimiz kerak. Display flex. To'g'rimi har doimgidek? Keyin ularni ustun shakliga keltirish uchun yo'nalishini o'zgartirishimiz kerak. Flex direction column. Hop, mana qo'ydik, lekin mashinalar unaqa turmadi. Sal orasini ochib turish kerak ekan mashinalar. Je jipslashib yonma-yon turib qoldi. Bularning orasini ochish uchun biz flex direction column berganmiz. O'shaning uchun endi tepadan pastga nima ishlaydi? Justify content ishlaydi tepadan pastga. Va space between deymiz. Kakbi turibdi. Xo'p. Mana bu ikkinchi mashinamiz eng birinchida turishi kerak ekan. Biz ham ikkinchi mashinaga yozishimiz mumkin. Order nechchi qilamiz eng birinchida turishi uchun? Minus 1 qilamiz. Natijada bo'ldi. Space between qilmagansiz. Hozir unda o'zim qarab beraman. Xuddi sizdagi turibdi. Ushlasin. Hozir flex justice. Xo'p. Tak, display flex. Keyin flex direction column. Ye? Bu men sizkini yechib qo'yibotdimmi? Adash Peter ma? Başka adam mı giyip Peter kama? Haz haz karalar ama. Onun üstü de kapket kama siz. Hazır. Pastan egen, pastan, karsiki. Flex de... Karsiki.
Kolum kegen. Yozinchi bo'lmasa o'zingiz bilgan bo'lsangiz. Yo, bilmaysiz. Justify content space between bo'ladi. Kegen. Ana. Hozir. Uning uchida qop ketdingiz siz. Hop, texnikchi zadaniya qanaqa? Aha. Ortiqcha narsalar yozib tashyapsiz. Mana mana shunaqa qo'yish kerak. Nima yozasiz? Hop. Hop, endi qarang, kollum yozdingiz. Endi tepadan pastga qaysi stil? Aha. Yo, o'rnashmadi. Moshinalar bor. Ha, ana endi joyiga tushdi. Endi mana ikkinchi moshinani birinchiga chiqarib qo'yishingiz kerak. Qizil moshinani yashil o'rniga qo'yib qo'yishingiz kerak. Pastroqga tushsangiz, mana qizil moshinaga yozishingiz mumkin. Yo, unda oxiriga tushib qoladi. Xo'p. Hamma 15 ga o'tdimi? 15 ga o'tamiz. 15 ni uyga vazifaga berib yuboraman. Xotiromi uyga vazifa ko'p. Xo'p, men bu 3 ta uyga vazifani hozir silkasini tashiyman gruppaga. 10:00. Tak. Noq qilamiz edi. Hop. Flex cars. Tashanim. Mana kirdi. Yaxshi. Tak. Buni uyga borib, boshqatdan yana yechasizlar. Yaxshilab tushunishingiz shart. Buni boshqatdan yechasizlar, keyin yana bitta o'yin bor. Froggy, Froggy emas, Power Defense degan. Anaqa o'yinlar o'ynagan bo'lsangiz kerak. Tushuntiryapti. Ammo ikki tani sentrga qo'yishimiz kerak. Nima yozamiz? Butta yozamiz. Justify content. Nima deymiz? Center. Nuqta berib. Endi bir marta ham kelib mundoq qilib bosib qo'ysak, o'rniga turadi. Endi start wave deymiz. Mana anaqa nuqtalar, dumaloqlar keladi-ki, o'tadi keyin bularga. Ha. O'tib ketmasligi kerak. Xullas, shunaqa joylashtirishingiz kerak, o'tib ketmasligi kerak. Mana. Bu 12 ta uruvini bor atiga. Mana next wave 100 ochko yig'dinglar. Keyin mana bitta aytdi. Inglizchada, lekin uje hamma biladi, uje o'qimasdan ham bilsa bo'ladi. Uje flex cards, ya'ni bir marta o'tsanglar, uje o'qimasdan ham qila olasizlar buni. Mana mana birinchisini ovozini o'chirib turamiz. Birinchisini mana oxiriga qo'yishim kerak. Nima deyman? Tamki sichqonchog'i borsanglar, bu o'zini ichiga mana bitta qanaqa stillar qabul qilishi yozilgan. Flex start, flex end, center space between, space around. Justify content flex and mana. Xullas mana shunaqa qilib joylashtirib start deysizlar,
Şunaqa o'ynaysizlar xullas. Mana aytdi ikkinchi nima? Mana bu yerga turish kerak deydi. Xullas mana shuni o'ynaysizlar. Buni ham men gruppaga tashlab yuboraman. Silkasini. Keyin aytmanglar, qatta edi silkasini topa olmadim, demanglar. Gruppaga tashlab qo'yaman. Endi yana bitta o'yin bor. Tak. U juda ham qiziq o'yin. Hammasidan ham qiyini shu bo'ladi. Nima maqsad qilishmoqchi? Ko'p yo'q qotdi. Mana. Flex Froggy. Ya'ni qurbaqa. Ammo qurbaqani o'zini o'rniga qo'yishingiz kerak. Biz mana ko'lga murojaat qilamiz, mana bu prutga. Display Flex uji yozilgan. Mana yozib qo'yishdi, og'ir bo'lmasligingiz uchun. Hatta ruschani biladiganlar o'qishi mumkin. Anaqa-anaqa sichqonchaga borsanglar justify content o'ziga qanaqa qiymatlar yoziladi, qanaqa qiymatlarni qabul qiladi. Yozib qo'ygan Flex Start default degan hozirgi turgan holati Flex Start degan Flex End bor, Center Space Between Space Around degan. Qaysi birini yozamiz? Mana bitta daje qaysi biri nima vazifani bajarishini ruschada yozib qo'ygan. Endi o'qib tushuna olsanglar tushunasizlar, lekin men uverma flex cars bilan tower o'tgandan keyin buni o'qimasdan ham qila olasizlar. Yozamiz. Faqat obyektni e'tibor beringlar, yozinglar. Qo'lda yozasizlar. Copy paste qilib qo'yish yo'q. Justify content ikkita nuqtani esdan chiqarmaysizlar. Qo'yishingiz shart. Keyin flex end deymizda nuqta virgula ham esdan chiqmasin. Mana keyingisi va har doim yozasizlar. Qo'lda yozib, ikkita nuqta qo'yib, mana mana bitta misol qilib keltirib qo'ygan. Qanaqa yozilishi kerak? Stil yoziladi. Ikkita nuqta qo'yib, uni qiymati yoziladi va nuqta virgul bilan gapinglarni tugatasizlar. Agar nuqta virgul qo'ymasanglar, xato deb o'ylaydi-da. Bu hali stilini tugatmagan va qanaqadir boshqa narsalar yozib yotibdi deydi-da. U qabul bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun esingizdan chiqarmanglar shu narsani. Buni ham men tashlab yuboraman. Silkani tashladim. Bu juda ham kam uyga vazifa berdi bu safar. Eng muhimi flexlarni tushunishingiz kerak. Keyingi darsda flexlarda qilinadi. Hamma uyga vazifa, hamma sayt, любой saytlarning o'zi ham flexlarda qilinadi. Misol uchun любой bitta sayt desek, flexlarda qilingan bo'ladi. Sal Google'ı özünü görsek. Tak. Sal ndoq qaraydigan bo'lsam, tak, bu flexlarda qilinmaganga o'xshayapti. Lekin ko'p saytlar flexlarda qilinadi. Hammasi xullas nima ekan. Sal uchun YouTube'ga kiraylik. Mana YouTube. Mana display flex, mana flex wrap, justify content flex start. Xullas biz bugun o'tgan narsalarimiz. YouTube'da ham bor shu narsa. Ya'ni mana men degan saytlar ham xuddi shu texnologiyani ishlatadi. Flexlarni. O'shaning uchun e'tibor beringlar, yaxshilab o'rganinglar flexlarni. Keyingi darsda saytni shablonini qilamiz. Shuning uchun flexlarda qilinadi ko'p joyi. Uni bilishingiz kerak. Shablon qanaqa bo'ladi? Ha? Shablon qanaqa bo'ladi? Rasm bor. Yo'q, uni keyingi dars men o'zim qilaman, ko'rsataman. Rasmi yo'q. Rasmi yo'q. Hauslar. Bo'lmasa men videoni o'chiraman. Uje 4 minutdan 3 soat dars o'tdimiz. Keyingi darsga uyga vazifani hammasini qilishingiz kerak va screenshot qilasizlarmi, nimadir qilib tashlab yuborasizlar gruppaga o'tgandan keyin. Faqatgina o'sha o'tgan nimalarni, o'sha o'tib bo'ldim deb tashlab qo'yasizlar. Gruppaga qo'shib yuboring. Pastga qizligi yetib qo'shib qo'yishadi. Hozir men endi gruppalarim ko'p deyman desiz. O'shanga pastga qizligi yetsangiz qo'shib yuborishadi.
Kimdir gruppada adışmasam yok oldu etkençe. Şey siz bu siz geri. Bu da zavir şiit konma.